Assalomu alaykum hammaga. Xayrli kech. Ozgina kutib turamiz, iloji bo'lsa, hozir ustozimiz o'zi ham kirib qolsa kerak. Alisher aka, xolasi zo'r dars bo'ladi. Chunki xuddi bu nimaga o'xshaydi? Odamlar yashaydi, nimaga yashayotganini bilmaydi-yu. Aynan biz ham kod yozamiz. Yoki dasturni ham tuzamiz. Aynan nima bo'layotganini tagida, protsessor tagida nima bo'layapti, o'zi qayga ma'lumot qanaqa tartib borib kelyapti, masala bilmaymiz ekanda. Buni batafsil aynan yadrosini shu ostini sahna orti haqida bugun Alisher aka Qosimov o'zi so'zlab beradi zo'r qilib. Alisher aka Qosimov kirishdan oldin aytib qo'yay. Tengi yo'q ustozlardan Najot ta'limda juda ko'p orqasidan zo'r gaplar eshitganman. Ko'rgan bo'lsanglar o'zi guruhimizda ham kim mentorlik qilishini xohlasak, faqat Alisher aka, Alisher aka, Alisher aka bo'lib ketib qoldi. Alisher aka ancha tajribaga ega Najot ta'lim o'quv markazida foundation yo'nalishida dars beradi. Yana bir hali aniq bo'lmagan yangilik, yaqin orada aniq bo'lib qolishi mumkin. Balkin bo'lmas, lekin bo'lishi aniqroq bo'lib turibdi. Bo'lsa aniq konkret post qilib chiqaraman kanalga. Aynan Toshkent axborot texnologiyalar universitetida qishki lager tashkil qilinyapti, Bo'stonliq tumanida. Va shu yerda adashmasam mentorlik qilyapman. 2 kunlikman bo'ladi. Agar Toshkent ta'til o'qiydiganlar bo'lsa ro'yxatdan o'tib, shu narsaga qatnashsanglar bo'ladi. Qachon boshlanishi noaniq xabarni beraman o'zim. Juda ham zo'r bo'ladi menimcha. Va YouTube'da darslar so'raganlar, YouTube'da darslarimizni boshladik. Xudo xolasa men yozib tayyorlab qo'ydim uchtasini, montaj qilib joylaymiz. Komment bittadan so'qib qoldim, daraja eslayin darajani deb. Odam o'ziga o'zi daraja bersa g'alat bo'lsa kerak. Men lekin yaxshi tarzda deb baholi bergan bo'lardim. Men bo'lsa dunyodagi eng yomon odam menman. Haligi Muhammad Alishon qulibdi postini tashladimi? Xondamir ko'rdim. Men olimman deb qo'ygan uchun namozda adashishlar bo'lib, nimaga shu kechasi adashib ketdim, men Xudoyimga duo qilib, tahorat qilib yotgan ekan, uxlab keyin tushda ayon bo'libdi. Tushda sud bo'layotgan ekan. Nimani? Imom Shofiy haqida gap ketyapti adashmasam. Tushda sud bo'libdi. Sud bo'lgan paytda aytibdi, bu yoqda chap tarafdagilar bu уже o'zidan ketib qoldi bu. O'zidan katta imom 16 yoshida undan patvo olib ketar ekan. U uzoqdan yosh kattalar 16 yoshda patvo chiqarar ekan, shunaqa ulug' inson bo'lgan ekan. Shu inson bir kun o'zi ichidan shunaqa narsa o'tgan ekan. Tilida ham emas, dilida. Men olimmanmi degan narsa o'tib qolgan ekan holat. Shu bo'yicha ketyapti ekan. I tushida ketyapti endi bu yoqdagilar. Shu narsaga namozda adashib ketib qopti. Keyin chap tarafda sud bo'lyapti ekan endi tushida. Bu o'limga loyiq ish qildi. Buni o'ldirish kerak, deyapti ekan. Keyin bu o'ng tarafdagi bittasi buni o'ldirmaylik, bu hali odamlarga yaxshi foydasi tegadi, kelinglar bunga yengilroq jazo qo'llaylik deb, bu borib dunyodagi eng nima desam bo'ladi, eng past odamni topsin, eng nima deydi, endi tushuntirish bo'yicha shunaqa, eng jirkanch odamni topsin deb, eng yomon insonni topib o'sha insonni qo'lini o'psin bor debdi-da. Keyin xursand bo'lib, u ham yaxshi yengilroq jazo bo'ldi deb turishib, keyin nimaga borishibdi, izlabdi, shu odamni izlash boshlabdi, hamma joyda izlab, oxirgi joyga borsa shu musorlar tashlaydigan joy dedim, shunaqa joyda bitta odam bor ekan, endi yonidan yaqinlash bo'lmaydi, ya'ni hididan уже yuvilmagancha, keyin umuman kir rasvo holatda, menimcha eng yomon inson shu bo'lsa kerak, eng iflos inson shu bo'lsa kerak debdi-da shu Shofiy hazratlar. Keyin yoniga boribdi. Yoniga borsa, shunday boribdi-da, qo'lidan shunday ushlab qo'lidan o'pmoqchi bo'lsa, haligi odob saqla deb turib qo'lidan tortib yubordi-da. Ey Shofiy, odob saqla deb turib tarsaki bilan yuziga bir qo'yibdi-da. Bitta shapaloq urgan ekan.
Keyin nimaga o'ryapsan desa, kecha tushingda sudda sen tarafingni olgan, yoningni olgan men bo'laman. Sen o'zingni qo'lingni o'pgin degan ekanda. Shuning uchun kibr otiga minmasligingizni so'ragan bo'lardim va hozir o'zimga baho bersam shunga yaqinroq narsa bo'lib qoladi. Va baho bermayman, xonnamga baho beraman. Shunaqa deyishdi. Menim shu ustoz ham kirib qoldi. Alisher aka, shu yerdamisiz? Assalomu alaykum. Ovozga eksiz bormi? Xonnamir hammaga. Eshitilyaptimi? Eshitilyapti ustoz, yaxshimisiz? Rahmat, yaxshimisiz. Xudoga shukur, rahmat. Sizni gapirib turuvdik endi. Ha. Kech qoldim ozgina, uzr. Yo, bemalol. Sizni blogingiz bormi ustoz? Blog bor edi. Mana yozib yuborishdi chatga, umumiy Aha. chatga. Men postga kontaktingizni ko'rsatib qo'yibman-da, agar blog bo'lsa blogini ko'rsatib qo'yadim. Siz bo'lmasa tinch qo'yishmaydi-da. Ha, farqi yo'q. Shu blogingizga ketib qolmadimikin post deyapman. Siz o'zingiz chiqardingizmi? Chiqarmadingizmi hali? Yo, man post yanaqa blogga qarash anchadan beri qarolmay qoldim. Rasmotur birpasga ko'tarilib ketib qoldi-da. Qayergadir ketib qoldi. Bo'lmasam sekin boshlasak bo'laveradi. Men tanishtirib qo'ydim ustoz sizni. Bo'ldi, bo'ldi. O'zingizni bir Rahmat. qator gapirib, o'zingizni gapirib boshlab ketsangiz yaxshi bo'lardi. Bo'ldi. Xo'p, avvalambor assalomu alaykum yana boshidan. Ismim Alisher, familiyam Qosimov. Ukrainada tahsil olganman. Computer engineering yo'nalishi bo'yicha. Computer engineering yo'nalishida biza kompyuter qurilmasini umumiy ichki tuzilmasini, dastur ichki tuzilmasi qanaqa bo'lishi, qanaqa ishlashini to'liq o'rganganmiz. O'zbekistonga kelganimdan keyin bir necha kompaniyalarda ishladim dasturchi sifatida. Endi computer engineering deganda bitta narsani tushunish kerak, u ma'lum bir tilni tanlamas ekan. Ma'lum bir tilga yo'naltirilgan bo'lmasa ekan-da, u umumiy bilimlarga ega bo'lar ekan. Ya'ni kompyuter umuman qanaqa ishlaydi, qanaqa dastur ishlaydi, qurilma qanaqa ishlaydi. Masalan, mani qurilma haqida bilimlarim ancha chuqur. Protsessor ichida qanaqa protsessorlar bo'ladi, qanaqa ishlaydi protsessor, u ichida nimalardan tarkib topgan. Mana shu narsalarni ko'p bilamiz-da, lekin ma'lum bir dasturiy tilni tanlab turib, keyin o'sha yo'nalishda ishlashni universitet bermagan bizga. Shuni hisobiga O'zbekistonga kelganimdan keyin man 2-3 xil tilda ishlab ko'rishga harakat qildim. Boshlanishiga PHP'ni tanladim. Boshlanishiga hamma PHP'da ish qilgani uchun man ham PHP'ni tanladim. Lekin tajribam yig'ib borishim jarayonida man shu narsani tushunib yetdimki, injiniringni tushungan odam, ya'ni protsessor ichki tuzilishini yaxshi bilgan odam PHP'daki, JavaScript'daki yoki Python'daki tillarga qiziqmas ekan. Unga ko'proq o'sha chuqurroq qurilma bilan ishlaydigan tilla qiziq bo'lar ekan. O'shani hisobiga bizi o'sha keyin man o'zimni Java'ga o'tkazishga harakat qildim. Ya'ni Java'da bilimlarim bor edi, lekin chuqurmas edi. Ularni ozgina o'rganib, keyin har xil qo'shimcha kompaniyalarda ishlashni boshladim. Hozirda o'zimni asosiy Java dasturchisi deb hisoblayman. Spring Framework'da ishlaganman. Endi najot ta'limda hozir to'liq vaqtim dars berishga ketyapti. C tilida va Python tilida. Umumiy mana bugungi kursimiz, bugungi mana suhbatimizni dasturni qanaqa turib o'sha kompyuter ichida ishlaydi, nima protsesslardan o'tadi, qanaqa ko'rinishda bo'ladi u, mana shu narsalarni gaplashishimiz kerak ekan. Juda qiziqarli tema o'zi. Albatta bu temani hozir gapiradigan bo'lsam juda chuqur tema, juda katta tema. Chunki bizda masalan dastur o'zini ishlashini endi qurilma bilan birgalashtirib turib o'rgatilganda o'sha operatsion tizim bilan biz taxminan 1,5 yil o'rganganmiz bu narsani. Ya'ni o'ta katta ilm, chunki dastur nafaqat muhitda ishlaydi, nafaqat bizani ekranga ko'rinadi, balki u qurilmaga ham juda ham qattiq ta'sir o'tkazadi. Qurilmaning ichida qanaqadir ko'rinishda bo'lishi kerak u. Va bu narsani agar yaxshi dasturchi yaxshi tushunsa, unda dasturiy ta'minotni tuzishda unda muammolar bo'lmaydi. Endi
shunaqa narsa aytib o'tamiz, boshlanishiga baribir yaxshi dasturchi qurilmani qanaqa ishlashini yaxshi bilishi kerak. Ya'ni kompyuter nimadan tuzilgan, kompyuter qanaqa qurilmalardan tuzilgan, qanaqa o'zini protsesslaridan o'tadi. Ya'ni biz A harfini bosganimizda ekranga A harfi qanaqa ko'rinishda chiqib keladi. Mana shu narsani dasturchi juda yaxshi bilishi kerak iloji boricha. Bu narsani bilgan holatda u dasturni effektiv ko'rinishda yozishni biladi. Mana shu narsa juda katta bilim hisoblanadi. Men endi hozir demonstratsiya qilib aniqani chiqaraman. Ekranimni chiqaraman. Agar menda hozir o'xshasa, xo'p. Access bor. Ha, hozir shu narsani to'g'rilaymiz. Menda kompyuterda access qo'yilmagan ekan. Men hozir bitta uzilamanda yana qaytarib ulanaman, xo'pmi? Bemalol. Hozir menda access berilmagan ekan Zoomga. Endi bundan keyin speakerlarimizga eslatib qo'ysak bo'lar ekan, agarda MacBook foydalanuvchisi bo'ladigan bo'lsa, oldindan share screenga accessni o'zlaridan yoqib qo'yishlidi. Adashmasam Abdulloh akaga ham shu muammo bo'ladi. Bundan keyin foydalanishadi ular. Xo'p, mana qaytdik. Uzr, buni qanaqa uchun bizda naqa bo'lsa ruxsat berish shart ekan bu narsaga. Xo'p, qaranglar. Biz endi ozgina naqani ko'ramiz. Mana bizda dasturni qurilmada ishlashini yaxshiroq o'rganish uchun biz oldin qurilmani o'zini qanaqa ishlashini bilishimiz kerak. Ya'ni biz kompyuter o'zi nimadan tarkib topganini bilishimiz kerak ekan uchun. Tarkib topgan narsani bilib olish uchun biz ozgina qurilmalarga sayohat qilamiz. Men boshida, mana e'tibor bersanglar, boshida yozib qo'yganman, hayotiy zarur qurilmalar deb qo'yganman. Hayotiy zarur qurilmalar deganda nimani nazarda tutaman? Hayotiy zarur deganda biz o'sha qurilmalarsiz kompyuterni umuman ishga tushira olmaymiz. Kompyuter hech qachon ishlamaydi, kompyuter hech qachon qanaqadir amal bajara olmaydi. Birinchisi albatta protsessor. Eng asosiy amallarni boshqaruvini qiladi, boshlang'ich boshqaruvini bajaradi. Ya'ni boshlang'ich boshqaruv deganda nimani nazarda tutaman? Dasturlarni hammasini, keyin qurilmalarni hammasini aynan protsessor boshqaradi. Uni chastota degan narsasi bor, ko'pchilik eshitgan bu narsani. Masalan, gigagerts, megagertslarda o'lchanadi. Gigagerts deganda nimani nazarda tutamiz biz? Masalan, 2 gigagerts deb yozib qo'ygan bo'lsa, bizda 1 deganda 2 milliard operatsiya bajariladi degan. Ya'ni protsessorni o'lchov tezligi milliardlarda o'lchanadi hozir. Biz mana biladigan eng katta tezlik misol uchun 5 GHz deydigan bo'lsa, bu degani protsessor 1 deganda 5 milliard operatsiyani bajara oladi degani. Umuman olganda tezlikni bundan ko'p oshira olamiz. Endi men hozir shu yerda o'zida ana muammolarni, dasturlashda bo'layotgan muammolarni, IT da bo'layotgan muammolarni ham gapirib ketaman. Men o'ylashimcha bu ham qiziq bo'ladi. Masalan, bizda eng katta muammo kompyuter texnologiyalarida eng katta muammo, IT texnologiyalarining eng katta dushmani bizda issiqlik. Ya'ni istalgan qurilma, istalgan kompyuter tizimi, telefon bo'ladimi, kompyuter bo'ladimi, har doim issiqlik chiqaradi o'zida. Mana shu bizda eng katta muammo, bu muammoning yechimini hali hech qachon topa olmaganmiz. Bu degani biz hozir eng katta qila oladigan ishimiz faqat protsessor tezligini kamaytirish. Ya'ni masalan, bilasizlar, throttling degan texnologiya bor. Throttling kim eshitgan? Throttling va savol beraman, leksiyaga o'rganib qolgan ekanman. Throttling degan texnologiya bor. Throttling degan narsa nima u? Masalan, telefon o'ynaganingizda sezgandirsizlar, telefon qizib ketishni boshlaganda qotishni boshlaydi. Bu nima degani? Bu degani protsessor o'zining tezligini kamaytirishni boshlaydi. Nimani hisobiga? U o'zini qizib ketishdan asrash uchun. Chunki eski protsessorlar, masalan, 2000-yildagi protsessorlarni olsangiz, ular qizib ketganda prosta o'chib qolardi. Men u paytda kompyuterlarni ko'rganman. O'sha paytda esimda, masalan, kompyuter yoqib turardi, o'yin o'ynab turganingizda qotib qolsa, hamma narsa shartta o'chardi. Boshqa narsa bo'lmasdi u yerda.
Protsessor tezligi bizde hazır 5 GHz ki yetken, yani bundan tez rap protsessorla var, lakin ama bu protsessorların arasında 5-5 yarım GHz yürüyordu, kopunca. Bundan tez kılamayımız, çünkü bundan tezi birinciden faydalanmaya gerekmez, ikinciden güde katlı sıklık özünden çıkarır. Bu sıkının soğutuşu yani bozulmuyor. Çünkü prosesör içinde, yani yadronun içinde böyle diyen sıklık bizde 150 gradus geçip otarlı, 150-200 gradus geçip otarlaşım oldu. Vücuda balan temperatura bu, yani için bizde prosesörü bundan tez kılış ilacı yok. Yani bize adamzatı nazarda tutulmam bize degen de bize hazır en katta kılalgen işimizi bize çastatanı oranına indi yadro olan işletişi başladı. Yadro degeni ne degeni? Prosesör yadroların korasıyla özüyle ikide yadroli prosesör, üçte yadroli prosesör deyimizi. Üçte yadroli prosesör ne degeni? Kopal kalıp etken de benim aşı mamıta çizip koyulgen taş içiyle ikide yadro kop koyulgen böyle. Böyle etkiledi ki böyle ozu umuma agende yanma yan birge işliydi, paralel işliydi degen fikir var adamladı. Lekin hakikatte böyle hiç kaçan yanma yan işlemiydi. Böyle kopra ketme ket işliydi. Yanma yan işliydiğen momenti bize de kanaka bo'ladi. Mesela bitti yadro, bize de bitti dasturu bacarmakçı bo'pturgan paytda İkinci prosesör misol uchun xotiradagi ma'lumotni chaqirib turgan bo'ladi. Ya'ni u amal bajarmayotgan bo'ladi. Bu degani bizda protsessorli, yadroli bittada ishladi degani emas-da. To'g'ri, ular yonma-yon ikkalasi ishlab turgan bo'ladi, tok yeb turgan bo'ladi, lekin bu degani ikkalasi amal bajardi degani emas. Amallarni bajarish baribir xohlasak, xohlamasak ketma-ket bajardilar. Min yadrolarni ko'paytirsak ham, masalan, hozir 16 core processor deyişedir. Mesela 16 yadroli processor, 80 yadroli processor deyişedir. 80 yadro koyganı bilen 80 yadro ketmek yetişiydi. Yani bize de bir bacarılgende birinci yadro bacarıladı ki ikincisi 80 bacarılgınca indi vaxt ötedi. Mene şunu hesabı ki bize bir tamamen işi tezleştiremizi kaystırmanı oldu. Lekin barabar o'sha holatda qolamiz. Biz ana operatsiyalar, biz yozayotgan kodlarimizni tepadan pastga qarab turib bitta-bitta bajariladi. Hech qachon parallel bajarilib qolmaydi. Mana shu narsani tushunish kerak. Dasturchi bu narsani yaxshi bilishi kerak. Keyin men bu yerda cache deb qo'yganman. L1, L2, L3 deb. Cache degan narsa nima u? Cache degan narsa protsessor ichidagi xotira. Protsessor o'zida ham ma'lum bir xotira bo'ladi. Unaqa katta bo'lmaydi, ko'pincha 8 MB, 16 MB bo'ladi. U xotira o'ta tez, o'ta qisqa vaqt uchun qanaqadir ma'lumotni saqlab turish uchun ishlatiladi. Ya'ni biz qanaqadir kichkinagina ma'lumotni olamiz, vaqtinchalik saqlab turamiz. Masalan, sizlar for cycle yozasizlar. Men o'ylashimcha bu yerda hamma dasturchilar for cycle yozamiz, masalan, for loop yozamiz, for loopda qanaqadir i o'zgaruvchisini ochamiz. Ana o'sha i o'zgaruvchisi bizda L1, L2, L3 kechlarida turgan bo'ladi. I dastur bajarilib bo'lishi bilan u narsa yo'q bo'ladi. Ya'ni xotiradan o'chirib yuboriladi. U operativ xotiragacha borib o'tirmaydi, doimiy xotiragacha borib o'tirmaydi, nimani hisobiga? Chunki tezlik juda ham sekin bo'ladi. Bizda i o'zgaruvchisi o'ta tez ishlash kerak, o'ta tez paydo bo'lib, o'ta tez yo'q bo'lishi kerak. Shuning hisobiga bizda u narsa operativ xotiragacha yetib bormaydi. Mana shu asosiy protsessorni qizuv tomonlari edi. Ya'ni bu narsani bilgan dasturchi iloji boricha shuni hisobga olib yozish kerak. Ya'ni biz agar operatsiyalarni sonini ko'paytirib yuboradigan bo'lsa, masalan, data structures and algorithms degan narsalar o'ylab topilgan emas, dasturlash dunyosida. Bu narsalarni o'ylab topilishi bekor emas. Biz iloji boricha protsessorni e'tiborga olib yozishimiz kerak. Ya'ni bajarilayotgan ish o'ta murakkab bo'lib qolmasligi kerak protsessor uchun. Bajarilayotgan ishi qadamlari o'ta ko'p bo'lib qolmasligi kerak protsessor uchun. Chunki protsessor qancha ko'p band bo'lib qolsa, sizlarning vazifangizlar bilan boshqa vazifani bajara olmay qoladi. Baribir biz 1000 yadrolarni bo'lib tashaganimiz bilan baribir hammasi ketma-ket bajariladi, protsessor bitta o'zi bajaradi hammasini. Shuning hisobiga bizda vazifa agar o'ta ko'p bo'lsa, o'ta murakkab bo'lsa, unda dasturimiz ham sekinlashishni boshlaydi. Mana shu narsani juda yaxshi his qilish kerak, dasturchi juda yaxshi tushunish kerak. Masalan, Python, JavaScript yoki bo'lmasam
shu o'rindagi yuqori qatlam tillarda, masalan, PHP da ishlaganda bizda for each degan narsalar bor, tayyor. Bir qatorli forlar bor. Hammasi bizda protsessor ichida baribir hammasi o'sha 20 ta 30 ta qadamni bajarayotganini bilishimiz kerak. Mana shu narsa bizda dasturiy ta'minotni protsessorga ta'sirini ko'rsatadi. Protsessor faqat bajaradi, hech qachon o'zida hech narsani saqlamaydi. Hech narsani saqlamaganini hisobiga, ya'ni protsessor o'zida doimiy hech narsani saqlamaganini hisobiga biz operativ xotira degan narsani o'ylab topdik. Operativ xotira bizda random access memory deymiz. Random access memory bizda shunaqa narsaki, u vaqtinchalik qanaqadir ma'lumotni o'zida saqlab turish uchun ishlatiladi. Tezligi o'ta katta va u protsessorga o'ta yaqin turadi. Bilmayman sizlar kompyuter ichini ochib ko'rganmisizlar yoki uni ichini titkilab ko'rganmisizlar, lekin agar ichini ko'rgan odamlar bo'lsa, masalan, protsessor turgan bo'ladi, unga yaqin joyda masalan, operativ xotira turgan bo'ladi. Sal keyinroq monoplatani ko'rganimizda bu narsani gaplashib o'tamiz yana. Operativ xotirani ikkita asosiy tushunchasi bor. Ikkita asosiy parametri bor. Tezligi bilan uni sig'imi bo'ladi. Agar bizda sig'imi haqida ko'pchilik yaxshi ma'lumotga ega bo'lsa, ya'ni ko'pchilik aytadi, mana 16 GB operativ kam bor, mana zo'r anaqam bor deyshadi, yoki bo'lmasam kimlardir aytadi, mana menda 8 GB bor deyshadi, voy menda 4 GB yetmayapti deyshadi. Umuman olganda bu narsa o'ta kerakli narsa emas ekan. Ya'ni operativ xotirani sig'imi biz uchun faqat bitta holatda yordam beradi. Yordam beradigan bitta holati dasturni iloji boricha protsessorga qanchalik katta qismini yaqinroqga olib kelib olish. Mana shu ma'noda gapirish mumkin. Ya'ni doimiy xotira o'zi sekin ishlaydi. Doimiy xotira juda ham sekin ishlaydi. Protsessor uchun hamma narsa tez kelish kerak. Tez kelish kerak bo'lgan paytda bizani dasturimiz agar 10 GB bo'lsa-da, operativ xotiramiz 4 GB bo'ladigan bo'lsa, unda dasturimizni ichga tushirish uchun operativ xotiraga faqat 4 GB top kela olamiz. Bu juda ham katta kamchilik, bu juda ham dasturni sekinlashtiradi. Nimani hisobiga sekinlashtiradi? Chunki biz dasturni qism-qismlab olib kelamiz. Har yangi qism olib kelinishi kerak bo'lgan paytda bizda dastur sekinlashadi. Sezgandirsizlar, masalan, kino ko'rayotgan bo'lasizlar, eskiroq kompyuterda kino ko'rayotganingizda kompyuter o'zidan ma'lum bir payt kelib qoladi-da, kompyuter qotib qoladi. Video bitta qotib o'tib ketib qoladi keyin. Bu narsa o'sha operativ xotirani kerakli qismini, videoni kerakli qismini yana qayta olib kelayotganda bo'ladi. Mana shu narsa bizda operativ xotirani sig'imi deyiladi. Tezligi deganda nimani tushunamiz? Tezligi deganda bizda operativ xotirani 1 sekundda qancha ma'lumotni protsessorga yetkaza olish qobiliyatini tushunamiz. Bu ham gigagerts, megagertsda o'lchanadi. Hozir eng katta chiqarilganlaridan 3200 bo'ladi, 3.2 gigagerts. 3 gigagerts degani 3 milliard ma'lumotni 3 milliard bitni biz bittada chiqara olamiz, baytda. 3 milliard bayt bu unaqa kichkina ma'lumot emas, ancha katta ma'lumot. 3 milliard bayt taxminan 3 gigabayt bo'ladi. 3 gigabayt ma'lumot bu kichkina narsa emas. Protsessorga biz 1 deganda 3 GB ma'lumot chiqarib bera olamiz degan. Yana ham qizig'i shundaki, masalan, ko'pchilik aytadi, masalan, operativ xotira olmoqchiman deydi. Menda hozir 4 GB turibdi, yana bitta qo'ymoqchiman deydi. Yana bitta qo'yishadi, lekin bitta narsaga e'tibor berishmaydi. Misol uchun, tezlik degan narsaga e'tibor berishmaydi. Agar tezlikka e'tibor berishmasa, protsessor yangi operativ xotira olganingizlar bilan baribir kompyuteringiz tezlashmasligi mumkin. Ya'ni misol uchun sizlarda kompyuteringizda 1.4 turgan edi, 1000 MHz-li masalan operativ xotira turgan edi, sizlar 2000 MHz-li operativ xotira qo'yasizlar, endi o'ylaysizlarki, misol uchun hozir tezlashadi deb o'ylaysizlar, lekin haqiqatda yangi operativ xotira eski operativ xotirani tezligida ishlaydi. Ya'ni kompyuter tizimini yana bitta eng katta muammosi hozir biz mana suvlini gapirdi, endi ikkinchi muammosi bizda shuki, kompyuter tizimi, ya'ni bizani qo'limizda turgan kompyuter
qurilmalarni eng sekin ishlaydigan qurilmaga nisbatan to'g'rilaydi tezligini. Ya'ni ona plata shunaqa tuzilganki, agar bizda operativ xotira eng sekin ishlaydigan qurilma bo'lsa, protsessor ham, doimiy xotira ham, videokarta ham, qolgan hamma qurilmalar mana mana shu operativ xotirani tezligiga to'g'rilab sekinlashtiriladi. Bu juda ham katta kamchilik, lekin bu narsani hisobga olish kerak. Ya'ni operativ xotirani olayotganingizda ham, protsessor olayotganingizda ham shu narsaga e'tibor berishingiz kerak. Ya'ni agar sizlarda masalan uchun protsessoringiz sekin ishlab turib, operativ xotira o'ta zo'r operativ xotira ulab qo'ysangiz ham, sizlar o'sha tezlikda ishlay olmaysizlar. Chunki tezlik kamayib ketib qoladi. Mana bu juda ham katta kamchilik. O'shanga bizda bu narsani e'tiborga olish kerak bo'ladi. Kompyuter tizimlari aynan shunaqa qurilgan. Agar o'sha haliga aytganimdek operativ xotira sekin ishlaydigan bo'lsa, butun kompyuter tizimi sekinlashtiriladi o'sha operativ xotirani tezligiga. Bu nima uchun qilingan? Bu narsa bitta hodisani oldini olish uchun qilingan. Ya'ni misol uchun operativ xotira ishlab turibdi, sekin ishlayapti, a protsessor o'ta ko'p ma'lumotni bittada chiqarib berib qoldi. Juda katta ma'lumot chiqib qoldi-da, lekin operativ xotira uni ulgurmayapti o'ziga olishga, uni kerakli joyga yo'naltirib borishga. Bunaqa holatda biz protsessorni sekinlashtirmasdan iloji yo'q. Shu holatda ham bizda protsessor sekinlashish bo'ladi, kompyuter sekin ishlagan deb qoladi. Mana bu narsalarga qattiq e'tibor berish kerak. Dasturchi sifatida biz bu narsaga ham e'tibor berishimiz kerak, ya'ni bizda operativ xotirani tezligi degan narsani tushunishimiz kerak. Misol uchun biz katta dastur yozib qo'yamiz-da, keyin o'sha katta dasturni bir deganda, masalan, 1 sekundda o'ta ko'p ma'lumotni protsessorga chiqarib yuborishga harakat qilamiz. Mana bunaqa holatda agar operativ xotira sekin ishlaydigan bo'lsa yoki bo'lmasa o'lchami kichkina bo'ladigan bo'lsa, unda tezlik juda ham sekinlashib ketib qoladi. Bu juda ham yomon narsa, juda katta kamchiliklarni keltirib chiqaradi. Agar biz yaxshi dastur yozmoqchi bo'lsa, o'sha shu narsalarni e'tiborga olishimiz kerak. Ya'ni operativ xotiraga o'ta ko'p ma'lumotni ham qo'yib qo'yish kerak emas. Kerak paytda xotirani tozalashni ham bilishimiz kerak. Memory leak degan narsa bor. Memory leak bizda xotirani behuda sarflanishi degan narsa. Ya'ni array e'lon qildinglarmi, array kerak paytda o'chirib tashlashni ham bilish kerak. O'zgaruvchi e'lon qildinglarmi, agar u o'zgaruvchi kerak emas bo'lsa, uni olib tashlashni ham bilish kerak xotiradan. Chunki agar u ortiqcha joy egallab qolsa, ortiqcha tezlikni o'ziga talab qilib qoladigan bo'lsa, unda bizda kompyuter tizimi sekinlashishi boshlaydi. Bu yerda muammo kompyuterda emas, dasturchida bo'lib qoladi. Mana bu narsani ham qattiq e'tiborga olish kerak bo'ladi. Xo'p, mana bu hozirgi men sanab o'tgan qurilmalarim kompyuter tizimi uchun eng asosiy qurilma hisoblanadi. Qurilmalar hisoblanadi. Ya'ni bundan keyingi o'tadigan qurilmalarimiz, bundan keyin gaplashadigan qurilmalarimiz shunaqaki ular bunchalik kerakli emas ekan kompyuter uchun. Nima uchun bunaqa qilingan? Bizda umuman olganda kompyuter yaxshi ishlashi uchun operativ xotira bilan protsessor o'zi yetarli ekan. Teoriyada biz agar hozir ishlab turgan kompyuterdan doimiy xotirani ham, klaviaturani ham, mushkani ham, monitorni ham uzib tashlasa, kompyuter qanchadir vaqt baribir ishlab turadi. Nima uchun ishlaydi? Chunki operativ xotirada hamma kerakli ma'lumotlar bor, protsessor joyida ulangan, ular o'zaro ishlab turibdi, ularga boshqa qurilmani keragi yo'q. Mana shuni hisobiga bizda kompyuter umuman olganda operativ xotira bilan anaqa operativ xotira bilan protsessor ikkalasi o'zaro to'laqonli kompyuterni ham chiqara oladi, keltirib chiqara oladi. Endi bitta narsaga e'tibor berishingiz kerak bo'ladi. Masalan, mana hozir aytib o'tilgan ikkita qurilma shunaqa tuzilganki, protsessor misol uchun klaviatura ulanganligini kompyuterga yoki bo'lmasa mushka ulanganligini yoki yana boshqa qurilmalar ulanganligini umuman olganda bilmaydi. Umuman olganda bilmaydi. Ya'ni protsessor shunaqa tuzilganki, u faqat operativ xotirani borligini biladi. U faqat operativ xotira bilan yaqindan ishlaydi. Boshqa xotira bilan ishlay olmaydi. Ya'ni doimiy xotira nimaligini yoki bo'lmasam monitor nimaligini,
klaviaturani mi, internetni mi, u narsalarni hammasini haqiqiy protsessor, ya'ni eng pastki qatlamida umuman tushunmaydi nimaligini. Bu juda ham qiziqarli narsa, o'ta hayron qoldiradigan narsa. Qanaqasiga protsessor bilmasligi mumkin, agar boshqarish kerak bo'lsa. Aynan shunaqa qilib tuzilgan. Endi biz kerakli hozir yangi qurilmalar hammasini gaplashib o'tamiz-da. Ularni men qo'shimcha qurilmalar deb nomlab qo'ydim. Mana bu yerda qo'shimcha qurilmalar deb nomlab qo'ydim. Atak umuman olganda ularsiz kompyuterni ishlatsa bo'ladi qaysidir ma'noda. Lekin agar ular bo'lmasa, kompyuter ishlaydi, bo'ladigan bo'lsa, unda kompyuter bilan ishlash ancha qulay bo'ladi. Albatta, birinchi menga keladigan narsa sichqoncha bilan klaviatura. Sichqoncha bilan klaviatura bizda shunaqangi asosiy qurilmalarki, ular kiritish qurilmalari hisoblanadi. Ular anchadan beri ishlaydi. Bizda baribir asosiy sifatida klaviatura qabul qilingan, qo'shimcha sifatida sichqoncha qabul qilingan maus. Umuman olganda, kompyuter u bilan bog'langanda, to'g'ridan-to'g'ri protsessorga ma'lumotni uzatmaydi. Birinchidan bu narsa himoyaga qattiq ta'sir qiladi, ikkinchidan bu narsani qilinganining sababi bizda klaviatura har doim ma'lumot keltirib turmaydi. Protsessorni kutib qolmasligi kerak. Ya'ni ismingizni kiritishingiz kerak bo'lgan joyida, agar sizni kiritmasdan turib 5 sekund kutib turadigan bo'lsangiz, masalan, qanaqadir formada kutib turadigan bo'lsangiz, protsessor klaviaturaga ulanib, o'shanga bog'lanib qolmasligi kerak. Aynan shu hodisa bo'lmasligi uchun klaviatura ham, mishka ham, qolgan qurilmalar ham hammasi protsessorga to'g'ridan-to'g'ri ulanmaydi. Ular ko'pincha to'g'ridan-to'g'ri biz keyinroq ko'radigan bridge degan qurilma orqali ulanadi. Ular keyin bizga hamma kerakli ma'lumotlarni uzatib turadi, ya'ni protsessorga kerakli narsani ko'rsatib turadi. Mana bu qurilmalar bizda ma'lumot kiritishga ishlatiladi. Ma'lumotlarni chiqarishga bizda asosiy qurilmalardan doimiy xotira hisoblanadi. Doimiy xotira ham o'ta qiziqarli tuzilgan, juda katta qiziqarli narsalarga ega. Misol uchun ROM o'zi readonly memory deyiladi. Texnologiyalar bor o'zini. HDD deyiladi, hard disk drive, SSD deyiladi, solid state drive, PROM deyiladi, programmable readonly memory deyiladi. Mana bu qurilmalarning hammasi bizda doimiy qanaqadir ma'lumotni saqlash uchun ishlatiladi. Doimiy saqlash bizga nimaga kerak bo'ldi? Doimiy saqlash sababi bizda qanaqadir dasturni kompyuterni o'chirgan paytimizni yuvib ketmasligini ta'minlash. Nima uchun bu narsa kerak bo'ldi? Chunki operativ xotira bizda shunaqa ishlar ekanki, u to'kdan ishlaydi. Agar kompyuterni o'chiradigan bo'lsa, operativ xotira ham o'chadi. Juda ham qiziqarli narsa, o'shaning uchun doimiy xotira o'ylab topilgan. Hammasini o'ziga yarasha o'rni bor, ya'ni HDD ni ham, SSD ni ham o'ziga yarasha o'rinlari bor. Endi juda ham xohlasangiz, keyinroq savollarga javob berayotganimni chuqurroq gapirib berishim mumkin. Umuman olganda ularning sig'imi bo'ladi, gigabaytlarda, terabaytlarda o'lchanadi. Buni hamma biladi, lekin yana hisobga olinmaydigan, e'tiborga olinmaydigan narsa bizda tezlik bo'ladi. Ya'ni uni ham o'ziga yarasha tezligi bor ekan. 160 megabayt sekundiga yoki megabit sekundiga, 500 megabit sekundiga deb yozib qo'yishadi. Mana bu narsa ham juda katta parametr ekan. Nima uchun? Chunki agar masalan bizda doimiy xotirani tezligi juda kam bo'ladigan bo'lsa, bizda operatsion tizimni ham ishga tushishi, dasturni ishga tushishi ham o'ta sekin bo'lar ekan. Biz xolimiz ham, xolamimiz ham baribir u narsa sekin bo'ladi. Mana shu narsaning hisobiga bizda doimiy xotirani iloji boricha kattarog'ini olib qo'yinglar deyishadi. Yoki tezrog'ini, masalan, SSD'ni olib qo'yinglar deyishadi. NVMe deyishadi yana. Endi NVMe deyotgani yoki M2 deyotgani bu bizda interfeys deyiladi. Interfeys nima u? U kompyuterga ulanish uslubi, ulanish tartibi. Kompyuterga ulanish tartibi ma'lumotni qanchalik tez protsessorga yetib borishini ta'minlab turadi. Ya'ni masalan bizda eng birinchi o'ylab topilganlardan ATA deyiladi. ATA bizda eskilardan bo'ladi. Hozir masalan ATA'ni hech qayerda ishlatishmaydi. U 2000-yil boshlarida yo'q bo'lish boshlagan. Keyin uni o'rniga SATA kelgan. Masalan mana bu rasmda hamma qurilmalar SATA ko'rinishda ulanadi. Mana mana bitta ko'rishingiz mumkin. SATA ko'rinishda ulanadi. Uni tezligi uzog'i 500 megabitgacha borishi mumkin. 500 megabayt unaqa sekin emas, lekin bunday qaraganda
Lekin uni ham sekinligini sezishgandan keyin bizda M2 o'ylab topildi. M2 ancha tez ishlaydi, ancha tokka ekonom qiladi, tokdan juda katta yutuqlar bo'ladi bizda. Keyin hozirgi eng tez ishlaydigani NVMe deydi. NVMe ham juda zo'r interfeys hisoblanadi. Hozir masalan ko'p yangi noutbuklarda 256 GB li NVMe xotira qo'yib qo'yilgan deyishadi. Ana shu xotira bizda o'ta tez ishlaydi degani. Ya'ni operatsion tizim unaqa holatda dastur bo'ladimi yoki o'zi bo'ladimi o'ta tez ishga tushishadi. Ya'ni bizda ko'p vaqt ketmaydi uni kutib turishga. Kompyuter masalan yangi kompyuter olsangiz, sezgandirsizlar, kompyuter yoqishga yoqishni bossangiz 8 soniyada uzoq yonib oladi. Bu nimaning hisobiga bo'ladi? Buni asosiy o'sha qilib berayotgan YouTube berayotgan narsa doimiy xotirani tezligi bo'ladi. Doimiy xotiraning tezligi kam bo'lsa, operatsion tizim o'ta sekin ishga tushadi. Mana shu narsa bizda katta parametr hisoblanadi. Dasturchi bundan qanaqa foyda olishi mumkin? Dasturchi yozayotganida iloji boricha o'zini dasturini kichkina-kichkina modullarga bo'lib olishi o'ziga odat qilish kerak. Nima uchun? Chunki agar katta modul yozib qo'yadigan bo'lsangiz, u xotiradan o'ta sekin keladigan bo'lsa, uni ishlatish ham qiyinlashadi. Dasturni sekinlashganini sezgan foydalanuvchi ko'pincha dasturni o'chirib tashlay qoladi. Unga eng osoni shu. U kompyuterni tezlashtirishni o'ylamaydi hech qachon. U kompyuterni tezlashtirishni faqat oxirgi momentda o'ylashni boshlaydi. Ya'ni uni atrofida 10 ta odam gapirsa, tezlashtirgan kompyuteringni seniki vobще sekinlashadi demaguncha u har doim bitta narsani o'ylab yuradi. Kompyuterim yaxshi ishlayapti, prosta dasturchilar yomon yozgan. Ko'pincha bu narsa bo'ladi, odamlarda ko'p seziladi bu narsa. O'shaning uchun bizda tezlikka qattiq e'tibor berishimiz kerak. Agar misol uchun biz dasturimizni o'ta og'ir qilib qo'yadigan bo'lsa fayllarini, ya'ni dasturimizni fayllari katta-katta bo'ladigan bo'lsa yoki o'ta ko'p mayda fayl bo'ladigan bo'lsa ham bizda dastur tezligiga o'ta katta ta'sir bo'ladi. Ya'ni kompyuter xotirasi mayda-mayda ko'p fayllarni katta bitta butun faylga nisbatan sekinroq chiqaradi. Bu ham qiziqarli narsa. Buni ham agar xohlasangiz keyinroq yana yaqindan gaplashib ketamiz. Bu o'sha injeneriyaga oid bo'lgan narsalar, ichkari xotirada qanaqa ishlayotganini tushunishga yordam beradi. Endi keyin men bu yerda monitor resmidan chiqibdi, qo'yib ketish, monitor juda ham kerakli qurilma bo'ladi. Monitor bizda chiqarish qurilmasi. Ma'lumotlarni ekranga chiqarish qurilmasi. Agar bizda qanaqadir ma'lumot paydo bo'lsa, uni monitorga chiqarish kerak. Ya'ni kompyuter qanaqadir hodisani bajarayotganini ko'rsatish uchun biz monitordan foydalanamiz. Monitorda hozir bizda chiroyli interfeysli ishlatiladi, chiroyli naqa qilish, oynala qilish o'rganib olganmiz. Juda zo'r narsa, juda yaxshi narsa, lekin dasturchi bu narsadan ham to'g'ri foydalanishni bilish kerak. Ya'ni grafik og'irlik bo'lsa, agar dasturda grafik og'irlik bo'ladigan bo'lsa, unda dasturimiz sekinlashadi. Dastur sekinlashdimi, foydalanuvchi uni o'chirib tashlashi aniq bo'ladi. Mana shu holatgacha biz asosan qurilmani o'zini gaplashdik. Agar hozir shu momentda qanaqadir savollar bo'lsa, o'shalarga javob berishga tayyorman. Xonnamir, iloji bo'lsa Excel'ni ochib qo'ysang. Savollar yo'qdi. Savollar bo'lsa kommentga yozib yuboringlar hozir iloji bo'lsa. O'rtada komment yopib qo'ydi-da, bolalar chizib tashadi rangi. Audio bersa bo'lmaydi. Aha, yo'q, hozir bo'lmaydi. Aha, tabirlar. Savollar. Ishga kirishga xotira bilan ishlashni bilish kerak deyishadi, deyapti. Bunga nima deysiz, Alisher aka? Memory management. Xotirani tushunish shart. Nima uchun tushunish shart? Chunki sizlar dasturingizda xotirani behuda sarflanishidan o'zingizni tiyishingiz kerak. Chunki dastur yozasizlar, to'g'ri, ko'pchilik masalan o'zgaruvchilarni 10 ta 15 ta ochib tashlaydi, 80 ta 85 ta ochib tashlaydi.
Bu narsa o'ta katta kamchiligini keltirib chiqaradi. Agar dastur xotirani juda ko'p egallab tashlasa, biz sal turib bu narsani gaplashamiz, ya'ni xotirada dastur qanaqa joylashadi. Endi men prezentatsiyasi mumkin bo'lmay qoldim bunisiga, lekin tushuntirib beraman sizlarga qanaqa ishlashini. Dastur masalan cheksiz o'ziga xotira egallolmaydi, lekin baribir o'ta ko'p narsa egallanib qolsa ham, xotiraning ichida juda ko'p narsa egallanib qolsa ham, bizda katta kamchilik chiqadi bundan. Kamchilik shunda bo'ladiki, kompyuter yangi chiquvchi o'zgaruvchini qatga joylashib bilmay qoladi. Bu narsa katta tezlikni, katta protsessorni chastotasini ketkizishga yordam berib qoladi. Ya'ni protsessor sizlarda bitta-ikkita o'zgaruvchining hisobiga qatga ma'lumot joylash kerakligi bilan o'zini band qilib qo'yadi. Bu juda yomon narsa, juda yomon narsa. Bu narsani yaxshi tushunish kerak, bu narsani yaxshi bilish kerak dasturchi sifatida. O'shaning uchun xotirani bilganingiz juda yaxshi narsa. Rahmat, Sheriga. Yana bitta savol kelyapti. Operatsion tizim xabarimiz bor. SSD ga operatsion tizim bossa tezroq ishlaydi SSD'dan ko'ra. Aynan nima uchun qanaqa rol o'ynaydi shu operatsion tizimda o'rnatayotgan paytda disklar? Qaranglar, mana bunaqa narsada operatsion tizimni o'zi umuman olganda o'rnatilishi yoki o'sha xotirada turishi hech qanaqa qiziq rol o'ynamaydi bizda. Bizda eng katta rol o'ynaydigan narsa birinchi kompyuter ishga tushayotgan payti yoki birinchi dastur o'zini ishga tushayotgan payti. Misol uchun men hozir yana mana demonstratsiyani yoqaman, umumiy demonstratsiyani yoqaman-da, sizlarga masalan bitta dasturni ishga tushirib ko'rsataman. Endi sizlar ko'pchiligingiz bilasizlar bu dasturni. Dasturni o'zi masalan bizda Windows'da ishlayotganlarda anaqa deyiladi, device manager deyiladi, anaqa process manager deyiladi yoki dispatcher zadach degan narsa. Mana menda dispatcher zadachni ochganimda, pamyatga o'tganimda manda ma'lum bir xotirani o'rni egallanib turadi. Ma'lum bir xotirani o'rni egallanib turibdi. Manda hozir mana shuncha dastur ishlab turibdi. O'zi umuman olganda, mana e'tibor bersangiz, ma'lum bir xotira egallanib turibdi, yashil bo'lib ko'rsatilgan. Bu nimani ko'rsatyapti? Kompyuter birinchi ishga tushayotgan paytda o'zini operativ xotiraga tushirib oladi. Operatsion tizim. Ya'ni u oladi-da o'zini qismini oladi-da, yadrosini oladi-da, operativ xotiraga sakrab o'tib oladi. Nima uchun? Tez ishlash uchun. Agar doimiy xotira sekin ishlayotgan bo'lsa, unda o'sha ishga tushish momenti, ya'ni doimiy xotiradan operativ xotiraga ko'chib o'tish momenti juda sekin kechadi. Mana bu narsa bizda tezlikni o'zgarishiga olib keladi-da. Ikkinchi misol uchun men qanaqadir dasturni ishga tushiraman desam, masalan, mana menda shuncha dastur bor, oynada shuncha dastur ko'rinmoqda-da, lekin agar bular hozir hammasi ishga tushmagan holatda, masalan, menda mana Knigi degan dastur ishga tushmagan hozir. Ishga tushmagan holatda u doimiy xotirada turibdi. Ikki marta bosib ishga tushirgan paytim u o'zini o'sha doimiy xotiradan operativ xotiraga ko'chirib oladi. Ya'ni kod bizda yozilgan dastur kodi operativ xotiraga ko'chib keladi. Aynan shu ko'chib kelish protsessi bizda sekin bo'ladi. SSD ga o'rnatishdan foyda nima bo'ladi? Sizda tez ishlaydi-da, dasturingiz tez-tez ishga tushadigan bo'ladi. Doimiy ma'lumotlarni, ya'ni kinolar, ashulalar, yana boshqa narsalar, dokumentlar hammasini doimiy xotirada HDD'da saqlasa bo'ladi. Unga tezlik kerak emas-da. Oddiy ma'lumotga tezlik kerak emas. Lekin anaqa uchun, masalan, dastur uchun, tez ishga tushish uchun bizda iloji boricha yaxshi qurilma kerak bo'ladi. Yaxshi qurilma. Tushunarlimi? Aynan shu narsaga qattiq e'tibor berishingiz kerak. Aynan shu narsaga e'tibor bersangiz, sizlarda dasturni tezligi bo'ladi. Ya'ni mana bizda endi kelinglar, xolasizlar davom ettiramiz. Savollar adashmasam anaqa emasdir. Yo'q, yana bormi savollar? Savollar bor, savollar bor. Mana savollarga javob berib olaylik. Keyin u yog'ini anaqa qilamiz. Katta fayllardan ko'ra mayda ko'p fayllarni o'qish sekinroq bo'ladi dedingiz. Proyektlarda ham har bitta vazifani alohida qismga bo'lish ham tezlikka ta'sir qiladimi deyapti. Qaranglar, fayllarga bo'lib tashlash umuman olganda ta'sir qiladi, o'ta katta ta'sir qiladi. Masalan, bizda dasturimizda mayda fayllar juda ham ko'p bo'lsa, u fayllarni birinchi ishga tushayotganda ko'chirib olish ko'p vaqt oladi.
Ya'ni haliga aytganimdek, dastur 2 marta ishga tushishi bosganingizda dastur nima ish qiladi? Dastur o'sha o'ziga kerakli hamma fayllarni oladi-da, operativ xotiraga ko'chirib olishga harakat qiladi. Mana shu ko'chirib olish protsessi sekin bo'ladi. Lekin keyin ko'chib olganidan keyin, bu yerga o'tkazib olingandan keyin, operativ xotirada bu narsalar hammasi qo'pol qilib aytganda bitta uzun narsaga aylanib qoladi. Ya'ni fayllarning hammasi qo'pol qilib aytganda arxivga o'xshagan narsa bo'ladi, ular ochilib oladi hammasida bitta uzun narsaga aylanib qoladi. Xotiraning ichida shunaqa ko'rinishda turadi. I protsessor uni keyin bajarib ketaveradi, ketma-ket. Ya'ni protsessor hech qachon masalan sizlarning fayllaringizdan boshqa faylga sakrab-sakrab yurmaydi. Bunaqa holat hech qachon bo'lmaydi. Protsessorda vaqt yo'q uni qanaqasini qilishga. Protsessor asosiy vazifasi qanaqadir amalni bajarib berish. Fayldan faylga sakrashni bajarish. Bu operativ xotiraning ishi. Ya'ni operativ xotira o'sha fayllarning hammasini olib keladi-da o'ziga. Protsessorga ketma-ket berib turadi. Mana ma'mundan keyin buni bajarasan, keyin buni bajarasan, keyin buni bajarasan. Sizlar misol uchun 3 ta fayl tuzasizlar, 3 ta fayllarda 3 ta klass bor mana OOP da gaplashsoqa 3 ta klass bor-da, 3 ta klassingizlar bir-birining ichida o'zini chaqiradi hammasi. Mana shunaqa narsa qilgansizlar deylik. Ketma-ketlikni belgilash operativ xotira qo'pol qilib aytganda qilib beryapti-da, protsessor o'zini o'rnida, u faqat ketma-ket o'shani bajarib ketyapti. U chumayotgani ham yo'q, hozir masalan A fayl keldimi yoki B fayl keldi. Tezligiga bu narsa faqat birinchi momentda ta'sir qiladi. Ya'ni doimiy xotiralar agar HDD'da turgan bo'lsa, HDD bo'lsa, unda u 100 ta faylni, kichkina-kichkina faylni olib kelib olishga ko'proq vaqt sarflaydi, chunki bitta fayldan ikkinchi faylga ko'chish vaqti bor. Ko'chish vaqti to'g'ri ko'pincha sizlarga bilinmaydi, misol uchun. Uni flashkaga ko'chirayotganda bilishingiz mumkin. Misol uchun flashkaga olinglar-da, qanaqadir 150 ta mayda faylni ko'chiringlar. Keyin bitta katta fayl ko'chiringlar, xuddi shu o'lchamda. Ko'rasizlar, hammasini tezligi qanaqa o'zgarishini. O'shaning uchun masalan ko'pincha tajribali katta dasturchilar masalan qanaqadir narsani flashkaga tashlab yotgan ko'pincha arxivga solib berishadi, tashlab berishadi. Arxivga solishini sababi ular bitta qiladi-da o'sha narsani hammasini. Mayda chunda narsalarni bitta qilish niyatida qilishadi. Bitta qilgandan keyin u narsa tez ko'chadi. Mayda-mayda qilib tashlasangiz, u bitta-bitta risa uzoq ko'chadi. Bu narsa o'sha xartni tezligiga bog'liq. Tushunarli, tushunarli aka. Yana bitta savol bor ekan, SSD bilan M2 orasidagi farq nimada deyishyapti, agar ular o'xshash bo'lsa. Xo'p, M2 ni ulanish tartibi boshqacha. Ya'ni ulanish tartibi deganda nimani nazarda tutaman? Mana bizda SSD degan narsa SATA ko'rinishda ulanadi. SATA ko'rinishda M2 bizda alohida o'zini razyomiga ega. U protsessorga ancha yaqin joylashadi. Endi men hozir bu narsani rasmini qilmamanda, bu narsani savol bo'lib tushadi deb o'ylamadim. Xolizeli internetdan shartta qidir berish mumkin. Masalan, M2 memory deymiz. Memory bozaringan bo'lsangiz, sizlarga tayyor chiqib keladi shu narsa. Mana e'tibor bersangiz, uni ko'rinishi boshqacha. M2 memory bizda mana mamnaqa ko'rinishda ulanadi. Saati butunlay boshqacha. Endi men bu narsaga unaqa tayyor bo'lmaganim uchun men hozir majbur bo'ldim undan qilib internetdan test top berishga. Atak bizda ulanish uslubi boshqacha. Ulanish uslubi ancha tez ishlaydi, saatadan ko'ra tezroq ishlaydi. Masalan, bu 500 megabaytgacha o'tkazadi, adashmasam, saati. M2 bizda gigabaytgacha bemalol o'tkaza oladi. Ya'ni 2 barobar, 3 barobar tezlik oshadi bizda. Mana shu hisobiga bizda tezlik ancha yaxshi bo'ladi. Tushunarli. Savollar bor ekan-u, dars davom ettiraveramiz aka, keyin oxirida. Mayli. Xo'p, endi qaranglar, endi biz qurilmalarning orasidagi bog'liqlikni o'zini gaplashamiz. Bu ham ancha qiziqarli narsa, bu ham o'sha dasturga ta'sir qiluvchi narsa. Bog'liqlikni bajarib beruvchi qurilma bizda ona plata hisoblanadi. Ona platani biz motherboard deymiz. Motherboardda bizda har xil ko'rinishlari bor. Motherboardni misol uchun biz form faktorlari bor. Form faktori o'sha o'lchami noutbukki bo'ladi, kichkina, naqaniki bo'ladi, oddiy statsionar kompyuterniki bo'ladi, ingichka kompyuterlarniki bo'ladi. Hammasi form faktor deyiladi.
Keyin CPU socket degan narsasi bor. CPU socket nima u? CPU socket bizda qanaqa protsessor ulanishi. Endi eng ko'p tarqalganlari masalan LGA degani bor, LGA yoki bo'lmasa FM1 deyshadi. U AMD bilan Intel protsessorlarni urishga yordam beradigan. Noutbukda misol uchun CPU socket degan narsa bo'lmaydi. Nima uchun? Chunki noutbukda motherboardga CPU protsessor payat qilinadi. U uni yopishtirib yuboriladi. Yopishtirilganda hisobiga uni almashtirish ham iloji yo'q. Shuning uchun bizda bu narsa ham tezlikka qattiq ta'sir qiladi. Misol uchun ba'zan biz bitta narsani tushunishimiz mumkin. Masalan, ko'pchilik aytadi, masalan, oddiy kompyuterda bizda dasturlar tezroq ishlaydi. Noutbukka qaraganda deysha. Bu narsa haqiqatga yaqin, nimani hisobiga? Birinchidan bizda motherboardga CPU yopishtirilmaydi. Yopishtirilmaganda hisobiga u alohida qurilma sifatida ishlaydi. Bu degani motherboard unga xohlagancha vazifani beraveradi. Ona platiga yopishtirilgan protsessor ona platani qismi hisoblanadi. Ona platani qismi bo'lganidan keyin u mantiqan qiynalishni boshlasa, butun ona plata qiynalyapti degani. O'shaning hisobiga bizda mobil kompyuterlar, masalan, o'sha noutbuklarda protsessor sekinroq ishlaydi deydilar. Mana bu narsa atilabdan qilingan narsa. Keyin bizda ona platani kengaytiruvchi portlari bo'ladi. Kengaytiruvchi port nima u? Kengaytiruvchi portlar masalan o'sha SATA degan narsa, SATA degan narsa o'sha yangi qurilmalarni ulaydigan portlar. USB la GPU kontrollerlar masalan bizda alohida motherboardni o'zini video kartasi ham bo'lishi mumkin. Bu narsani ham bilishimiz kerak. Bu narsani hammasini bilishimiz bizga endi to'g'ri dastur yozayotganimizda yordam bermaydi ko'pincha, lekin umumiy olganda misol uchun qurilmalarni qanaqa tipda borligini bilish, kompyuterda qanaqa qurilmalar borligini bilish dasturni qanaqa ko'rinishda bizga foydalanuvchiga interaction qilishini, ya'ni bog'lanishini belgilashimiz aniq ta'minlaydi. Xo'p, ona platani endi biz eng asosiy qismini gaplashamiz. Mana bizda ona plata qurilmalarni qandoq bir-biriga bog'laydi. Mana bu o'ta katta ma'lumot, o'ta kerakli ma'lumot. Bu narsani dasturchi yaxshi bilish shart. Bu narsani bilish shartligining asosiy sababi shundaki, biz dastur yozgan paytimizni nimaga sekinlashgani bilan yoki nimaga tez ishlayotganini o'ylamasligimiz kerak. Mana men mamlaqa sxema topganman. Bizda mana eng asosiy ikkita qurilmamiz bor, RAM bilan CPU. E'tibor bersangiz, ular mana o'zaro bog'langan, North Bridge degan qurilma orqali bog'langan. Bu ona platadagi qurilma. Qizig'i shundaki, CPU bilan RAM bir-biriga bog'langan bo'ladi-da, hamma ma'lumotlar shularning orasida ko'pincha o'tadi. Qizig'i shundaki, agar misol uchun biz boshqa qurilmadan, klaviaturadan yoki internetdan yoki yana qanaqadir boshqa qurilmadan ma'lumotni CPU ga berib yubormoqchi bo'lsak, bizda bitta ish bo'ladi. Hamma narsa kelib South Bridge ga ulanadi, pastga ulanadi. Eng qizig'i, keyin u North Bridge ga boradi, North Bridge dan RAM ga tashab beriladi, RAM dan keyin CPU ga boradi. Bu qilinganining sababi shundaki, bizda South Bridge ga ulanadigan hamma qurilmalar sekin ishlaydi. Hamma qurilmalar. North Bridge ga ulangan qurilmalar o'ta tez ishlaydi. Mana biz shu yerda tezlikni muqobillashtirishga qilamiz. Tezlikni muqobillashtirishga harakat qilamiz shuni hisobiga. Ya'ni men klaviaturada A harfini bossam, klaviaturadan bosilgan A harf USB dan kelib South Bridge ga tushadi, South Bridge dan North Bridge ga tushadi, North Bridge dan RAM ga, RAM dan keyin CPU ga kirib boradi. Bu narsalarni hammasi oqim orqali bajariladi. Ya'ni biz to'g'ridan to'g'ri ulanmaymiz klaviaturaga, to'g'ridan to'g'ri ulanmaymiz monitorga yoki doimiy xotiraga. Biz faqat oqim orqali. Endi C# da ishlaganlar masalan, output stream, input stream degan narsani ko'rgan bo'lishi mumkin. Java da ishlayman, masalan, Java da ishlaganman, input output streamlar bor. Masalan, fayllar bilan ishlaganingizda ham sizlarda qanaqadir stream ochiladi. Nimagadir biz fayllar bilan ishlagan
ishlaganimizda yoki ma'lumotlar bazasi bilan ishlaganimizda biz har doim connection ochamizda, keyin bu connectionni yopamiz har doim close qilib. Nimani hisobiga bo'ladi? Bu narsani bo'lishini asosiy sababi shundaki, bizni protsessorni hech qachon to'g'ridan-to'g'ri masalan USB-ga ulab qo'ya olmaymiz. Biz hech qachon masalan xotirada turgan biror bir faylga to'g'ridan-to'g'ri protsessor ulab qo'ya olmaymiz. Bu narsa bo'lmaganini hisobiga bizi bitti qila oladigan ishimizni o'sha faylga nisbatan qanaqadir moment inaqa qilishimiz kerak. Ya'ni qanaqadir oqim ochishimiz kerak. Shu narsa stream deyiladi. Stream nima ish qilib beradi? Stream prosta o'sha qurilmaga uzluksiz bog'liqlikni ta'minlab beradi. Bu uzluksiz bog'liqlik bizda ma'lumotni baytma bayt qabul qilishga yordam beradi. Ya'ni tasavvur qilinglar, shunaqa narsa bo'ladi. Ya'ni sizlar faylni o'qishga bersanglar protsessorga, protsessor hech qachon butun faylni bittada o'qib qo'ymaydi. U har bir faylni 1 bayt 1 baytdan o'qiydi har doim. 1 bayt degani 8 bit degani 8 ta bitdan o'qiydi har doim. Endi hozirgi protsessorlar masalan 64 ta bitdan o'qiydi, uzog'i 8 baytdan o'qiydi. Lekin undan ko'p emas. Ya'ni protsessor 1 deganda faqat 8 ta bayt ma'lumotni o'ziga ola olar ekan. O'shaning uchun biz masalan 1 GB narsani ochamiz desak ham, ularning hammasi south bridge, keyin north bridge, keyin RAM, keyin CPU ga borib taqaladi. Keyin borib CPU ga tushadi. Mana shunaqa narsa tuzilganini hisobiga bizda bu ham tezlikka o'ta qattiq ta'sir qiladi. Ya'ni tasavvur qilishingiz kerak, sizlar masalan USB da fleshkada ma'lumot ulandi sizlarga. Unga to'g'ridan-to'g'ri ulanib turib, butun ma'lumotni olib chiqaman deb o'ylamasligingiz kerak. Ya'ni sizlarga keluvchi narsa baribir qism-qismlab, ozgina-ozginadan keladigan bo'ladi. Ozgina-ozgina bitta-bitta ma'lumot, bitta-bitta baytdan keladi. Buni qilinganining sababi bizda protsessor birinchidan o'ta tez ishlaydi. Juda ham tez ishlaydi. Ya'ni doimiy xotira bizda 500 MB ma'lumotni sekundiga chiqarguncha protsessor gigabaytlab ma'lumotlarni qilib olgan bo'ladi, hammasini amalini bajarib olgan bo'ladi. O'shaning uchun bu yerda shunaqa texnologiyalar topilgan. Keyin ikkinchi sababi bizda protsessor razryadiga bog'liq narsa. Ko'pchiligingiz eshitgandirsizlar, protsessor razryadi bor. 64 bit deyishadi yoki bo'lmasa 32 bit deyishadi. Bu nima degani? 32 bit, 64 bit degani protsessor 1 deganda, ya'ni bitta taktda o'sha bir amal bajarganda faqat 64 tagina 01 ni bajara oladi. Undan ko'pini qila olmaydi. Ya'ni 64 tagina 01 ni qabul qiladi o'ziga, 64 tagina 01 ni chiqarib yubora oladi o'zini. Undan ko'pini qila olmaydi. Shunchalik sodda qurilma, shunchalik primitiv qurilma, juda sodda qilib tuzilgan o'zi bunday olib qaraganda, biz masalan 1 GB faylni beramiz desak ham, masalan 1 GB kinoni ko'ramiz desak ham, protsessorini 64 ta 64 tadan ko'ra. Atiga 64 ta 64 tadan. Agar bu narsani baytlarda ko'radigan bo'lsa, примерно 1 trillion 1 milliard baytida adashmasam, 2 trillion adashtirishim mumkin. O'shani 64 tadan bitta-bittadan hazm qiladi. Ana shu narsa bo'lganini hisobiga bizda mana mana shu south north bridge degan narsalar o'ylab topilgan. Bu qurilmalarning o'zaro bog'liqligi bizda ma'lumotlarning o'zaro o'tishini ta'minlab beradi. Ya'ni kompyuter ishga tushgan paytda birinchi bo'lib masalan IDE orqali yoki bo'lmasa USB orqali yoki PCI orqali operatsion tizimni yuklaydi, RAMga yuklaydi. RAM yuklab olgandan keyin o'ziga kerakli ma'lumotlarni u CPU ga hamma kerakli ma'lumotlarni sekin-sekin uzatishni boshlaydi. CPU uni keyin bajarishni boshlaydi. CPU bajarib hammasini qilib bo'lganidan keyin yana qanaqadir murojaat bo'lsa, yana yangi faylga ham, yana yangi internetga ham murojaat bo'lsa, bizda nima ish bajariladi? Bizda yana CPU RAMga murojaat qiladi. RAM o'sha paytda North Bridge orqali South Bridge'ga kerakli ma'lumotni yetkazadi. South Bridge kerakli joydan o'sha narsani oladi. Olgandan keyin yana RAMga tashib beradi North Bridge orqali. Yana keyin CPU uni qabul qilib oladi. Mana qiziq narsa shundaki, masalan sizlar Telegramda yoki bo'lmasam Instagramda qanaqadir rasmni yuborsanglar yoki qabul qilsanglar, tasavvur qilinglar, CPU uni internetdan kelayotganini yoki bo'lmasam qanaqadir boshqa joydan kelayotganini haqiqatda bilmaydi ham. Uni biladigan narsasi faqat RAM.
shunchalik qiziq qurilgan. Bu asosiy mana mana shu qurilmalar haqida ma'lumot edi o'zi umuman olganda. Ya'ni bundan chuqur kirish mumkin, masalan, Southbridge ichidagi narsalarga kirsa bo'ladi. Masalan, men bu yerda legacy deb yozib qo'yganman, BIOS degan narsalar bor. Bu narsalar hammasini ko'rib chiqsa bo'ladi, erinmasdan. Lekin qizig'i shundaki, agar bunga kiradigan bo'lsa, biz hardware engineer bo'lib qolamiz. Bu asosiy o'sha kompyuter qurilmalarini o'zini ishlashiga. Agar shu joyida qanaqadir qiziqarli savollaringiz bo'lsa, hozir javob berib olaylik, bundan keyin uzi softwarega o'tamiz. Rahmat katta, aka zo'r ketyapti, lekin savollar bo'lsa yozsanglar bo'ladi. Savollar bo'lsa yozsanglar bo'ladi. Ancha bizda ham kamchilik bor ekan aka bu bo'yicha. O'zi bu juda katta ilm. O'sha aytganimdek, biz 1.5 yil o'rganganmiz bu narsani, buni hozir 2 soatga qisqartirish shu o'zi ham qiyin-da. Ziplash deding. Zipda tezroq bor keladi-ya. Ziplash ham. Savollar. Zipni zipga solish kerak-da yana. Savollar yo'q-da. Savollar yo'q ekan menimcha. Menimcha o'sha hamma savol javobini olib oldi. Davom etsak bo'laveradi menimcha. Endi mana biz endi sekin naqaga o'tamiz. Dasturni kompilyatsiya jarayoniga o'tamiz. Ya'ni xo'p bo'ldi, biz qurilmani hammasini qilib oldik. Qurilma hammasini tuzib bo'ldi o'zini. Endi ikkinchi savol paydo bo'ladi. İkinci savol nimada? Mana dasturchi keldi, qaysi tilni o'rgandi? C, C sharp, Java, farqi yo'q, qaysi tilni o'rgandi-da, o'sha yerda kod yozdi. U kodni yozishga yozadi, hammasini chiroyli qiladi, chiroyli zo'r kod yozadi. Ana data structure algoritmini yaxshi biladi, clean kod bo'yicha yaxshi kod yozadi, chiroyli narsa chiqadi-da, lekin muammo shundaki, bizda protsessor tushunadigan til faqat 01 ekan. Ya'ni protsessor uzoqi borsa faqat 01 larni tushunadi, undan uyog'ini tushunmaydi. Keyin bu narsani muammosi bizda tarjimon kerak bo'lib qoladi. To'g'ri, oldinlari, ya'ni 70-yillarda, 60-yillarda hali tilla unaqa rivojlanmagan paytda dasturchilar 01 larda yozgan hamma narsani. Ya'ni 01 da yozish o'sha paytda zo'r narsa edi, maqtansa bo'lardi o'sha narsa bilan. Hozir men lekin misol uchun 01 ni biladigan odam unaqa ko'pda talabga ega bo'lmaydi bozorda. Nima uchun? Chunki o'rtada tarjimonlar ko'payib ketdi. Tarjimonlar ko'paydi, tillarning o'zi ko'payib ketdi. Har bir til o'zini qanaqadir etaplariga ega. Bizda konyasini hozir C# ko'rishimiz mumkin edi, Java ni ko'rishimiz mumkin edi masalan uchun tarjima qilish etapini, lekin men o'yladimki, biz baribir o'sha pastroq qatlamdagi tilni ko'rishimiz kerak deb o'yladim, chunki pastroq qatlamdagi til bizga yaqqolroq ko'rsatadi tarjima qilish protsessi qanaqa bo'lishini. Ya'ni biz mana tushunarli kod yozamiz, chiroyli qanaqadir kalkulyator yozamiz, lekin kalkulyatorni 01 larga tarjima qilinish protsessi o'ta qiziqarli narsa ekan, lekin u narsani Java misol uchun yaxshi yaqqol ko'rsatib bermasligi mumkin. Nima uchun Java yoki C# sharplar buni ko'rsata olmaydi? Chunki ular haqiqatda olganda qurilma bilan to'g'ridan-to'g'ri ishlamas ekan. Xohlasak, xohlamasak baribir biz qurilma bilan to'g'ridan-to'g'ri ishlamaymiz. C deki til yoki bo'lmasam assemblerdagi narsa bizda qurilmaga o'ta yaqin til hisoblanadi. O'ta yaqin bo'lganini hisobiga biz uni protsessorda kerakli narsani ko'rishimiz kerak. Asosiy 4 ta bosqich bor bizda tarjima qilinayotganda kod. Umuman olganda hamma tillar xuddi shunaqa tarjima qilish protsessidan o'tadi. 4 ta asosiy protsessdan o'tadi. To'g'ri, ba'zi tillar masalan assemblyga o'tmasligi mumkin. Mana men 4-tasini sanaganman. Preprocessing degan narsa, compiling degan narsa, keyin assembly va linking degan narsa bor. Asosiy narsa bo'tdi shuki, bizda ikkita birinchi etap hamma tillarda bo'ladi. Ya'ni preprocessing bilan compiling har doim hamma tillarda bo'ladi.
Java ham C sharp ham farqi yo'q. JavaScript ham o'zini o'rnida preprocessing compiling degan protsessdan o'tadi. Prosto biz u narsani interpretatsiyani misolida ko'ramiz. Umuman olganda o'sha eng yuza qatlamda turadigan tillar ham Python, JavaScriptdagi tillar ham, PHPdagi tillar ham baribir o'sha preprocessing degan narsadan o'tadi. Hozir biz hammasini yaqindan ko'rib chiqamiz. Lekin pastroq qatlamga o'tgan paytimizda, ya'ni assembly linking degan narsalar ko'pincha pastki qatlam tillarida bo'ladi. Ya'ni C++, C degan tillarda, Go degan tillarda assembly bilan linking bo'ladi. Misol uchun Java da yoki C Sharp da bizda assembly linking yaqqol tilni o'zida bo'lmaydi. Tilni o'zida bo'lmaydi, uni qanaqadir environment qilib beradi. Ya'ni misol uchun biz Java da ishlaydigan bo'lsa, Java kod har doim qanaqa ichida bajariladi. Java mashinaning ichida, JVM ichida bajariladi. Ana o'sha paytga o'tayotganda assembly bilan linking bo'ladi. C Sharp da ham deyarli xuddi shunaqa narsa bo'ladi. O'shani hisobiga masalan Java, C Sharpli C deki tezmas, lekin Pythondan tezroq ishlaydi. Mana bu narsani qiziq joylari bor. Endi bu bilan baribir tirlanib solishtirmaymiz, lekin mana shunaqa qiziqarli joylari bor. Xo'p, endi protsesslarni o'zini ko'rib chiqsak. Masalan, preprocessing nima u? Preprocessing bizda kodni tozalash deyiladi va kerakli matnlarni dokument ustidan ulash deyiladi. Tasavvur qilinglar, mana menda kichkina kod yozilgan, C da, mana mana bitta ko'rsatilgan. C ni bilmaydigan odamlarga ozgina tushuntirib o'taman. Men kutubxonani ulaganman tepada include qilib, sizlarda import deb yoziladi, C Sharp da adashmasam import deydi. Keyin men asosiy funksiyani tushiraman. Using. Using deyiladi, ana. Rahmat. Using deb ulanadi. Masalan, import deb yoziladigan joylari bor, using bor, keyin required degan joylari ham bor. Masalan, ba'zi tillarda required deb yoziladi. Juda kutubxona ulanadi. PHP'da. Keyin asosiy funksiya ishga tushiriladi. Masalan, C Sharpda ham bizda main funksiya bor, Javada ham main funksiya bor. Bu kirish nuqtasi hisoblanadi. Endi biz hozir unga kirmay turamiz. Bizda keyin ikkita o'zgaruvchi e'lon qilinadi. E'lon qilamiz deymiz. Keyin printf bilan, ya'ni console write line degan narsa bordir. Java C Sharpda console write bor. Anaqada Javada system out print line degan narsa bor. Boshqa tillarda echo bo'lishi mumkin, print bo'lishi mumkin. Ana shu narsa bizda mana bu yerda berilgan. Biz format ko'rinishida foizdagi biz A+B ni chiqarmoqchimiz. Juda oddiy dastur. Juda oddiy dastur. Biz preprocessing momentidan o'tkazgan paytimiz bizda mana mana yozilgan kutubxona, tepada ulangan kutubxona, yagona kutubxona faylimizni tepasiga ulanadi. Faylimizni tepasiga ulanadi degani nima degani? Mana e'tibor beringlar, keyin paydo bo'lgan faylni ko'rsatyapman. Keyin paydo bo'lgan fayl bizda 500 qator narsa. Xohlasangiz buni onlayn ko'rsatib beraman, mana bu yerda ekranda ko'rsatib. Atak lekin kompilyatsiyani birinchi etapi preprocessingda bizda kerak emas kommentariylar hammasi o'chirib tashlanadi. E'tibor bersangiz, mana bu yerda ikkita kommentariy qo'yib qo'yganman, kommentariylar hammasi yo'q qilinadi. Ya'ni til biz yozgan kod tarjima qilishga tayyor qilib qo'yiladi. Includelar hammasi o'sha payt ulangan bo'ladi. Ya'ni sizlar using degan narsani yozib qo'ygan bo'lsangiz, 4 ta using yozgan bo'lsangiz, 4 tarasini hammasi sizlarning kodingizning tepasiga kelmagandan joylashtiriladi. Bu nima uchun qilinadi? Bu narsani qilinganining sababi bizda o'sha kutubxonani protsessor tarjima qilayotganda keyingi etapga o'tayotganida borib o'qib o'tirmasligi uchun hammasini bitta joyga yig'ib qo'yiladi. O'shanda tarjima qilish protsessi ancha sekin, ancha tez bo'ladi. Mana bu narsa bizda tizimni tezlashtirishga yordam beradigan narsa. Bu preprocessing etapi edi. Keyingi etap bizda compiling bo'ladi. Compiling o'ta qiziq moment, o'ta qiziq moment. Unda bizda 3 ta narsa paydo bo'ladi. 3 ta narsa lexical analysis bo'ladi, syntax analysis, semantic analysis bo'ladi. Xo'p, lexical analysis nima u? Lexical analysis bizda til bilan o'zgaruvchi nomlari, stringlar, yana boshqa narsalar hammasini ajratib olish bo'ladi.
Ya'ni kompilyator o'sha payt nima ish qiladi? Kompilyator o'sha payt mana bizda masalan mana bitta kod yozilgan bo'lsa, kodda int qatta turibdi, return qatta bor masalan. Return bizda komanda, tayyor komanda, tilli komandasi. Int bizda tayyor tilli komandasi. Main bizda asosiy kerakli so'z. Mana shu narsalarni hammasini ajratib oladi. Tokenlarga ajratadi. Token degani bizda o'sha ma'lum bir to'liq qismga ajratib oladi. Keyin masalan a barobar 5 ajratib oladi. A ni o'zini ajratib oladi. Buni o'zgaruvchiligini bilib oladi. Keyin 5 o'zini bilib oladi, nimaligini. 5 o'zini bilib olganidan keyin masalan oddiy sonligini bilib olganidan keyin bo'ldi, buni chetga olib turamiz deydi. Printf larni hammasini ko'rib oladi. Amitti plus operatorlari nimaligini bilib oladi-da. Undan keyin hammasini tokenlarga ajratib olgandan keyin, tokenlarga ajratilgandan keyin bizda keyingi etap paydo bo'ladi. Keyingi etapimiz syntax analysis bo'ladi. Syntax analysis mana bitta misol qilib ko'rsatilgan. Misol uchun men mana bitta return so'zida t harfini tushirib qoldirsam, kompilyator menda so'kinishni boshlaydi. Endi men hazillashib so'kinadi deyman. U menda mana xatoni keltirib chiqaryapti. Hey deydi, sen mana bitta so'zni noto'g'ri yozding deydi. Men bu so'zni tushunmadim deydi. Syntax analysis bizda kodni yozuvlarida xato bormi yo'qmi shu narsani aniqlashga harakat qiladi. Ya'ni biz qanaqadir operatorlarni xato yozib qo'yishimiz mumkin. For xato yozib qo'yamiz, while xato yozib qo'yamiz. Ya'ni so'zni o'zini xato qilsak, syntax analysis bo'ladi. Syntax analysis xuddi grammatikani tekshirganda, ya'ni diktantni tekshirganda o'qituvchi bizda yoki inshoni tekshirganda, masalan, inshoni tekshirganda birinchi bo'lib so'zlarni to'g'ri yozilishini tekshiradi. Tegi chizib qo'yadi, qaysidir harf tepasiga o'qituvchi urib qo'yadi, ustidan x qilib qo'yadi, xato yozibsan degan ma'noda. Mana shu narsa bizda syntax analysis, ya'ni so'zlarning xatolariga tekshirish. Keyingisi semantik analysis. Semantik analysis bu ancha murakkab, ancha chuqur tekshiruv. Chuqur tekshiruv deganda nimani tushunamiz? Kodning ma'nosini tekshirish. Ma'lum bir jihatda ma'nosini tekshirish. Masalan, men kodimni yozgan paytim mana bu yerda a o'zgaruvchisini agar e'lon qilmasam, kompilyator menga aytadi, a'ni e'lon qilmading deydi. Aynan shuni qattan bilyapti. U kodning ma'nosini tushunadi taxminan. U biladiki, menda hozir mana bitta a ga b ni qo'shishim kerak edi, lekin u a ni topa olmadi kod ichida. Aynan o'sha payt bizda semantik analiz ketayotgan bo'ladi. Semantik analiz xuddi o'sha inshoni tekshirayotganimizda nima bo'ladi? O'qituvchi bunday qaraydi, mana bu gapingni noto'g'ri tuzibsan deydi. Ya'ni nimani noto'g'ri tuzganini qattan biladi. U grammatikani tekshirayotgani yo'q, so'zni to'g'ri yozilgan. Tekshirayotgan narsa ma'no hisoblanadi. Albatta bizda ma'no to'liqonli tekshirilmaydi hech qachon. Kompyuter temir oddiy, u har doim ham hamma xatolarni tekshirib bera olmaydi. Masalan, biz sonni 0 ga ko'paytirib qo'yishimiz mumkin. Sonni 0 ga ko'paytirib qo'ysak, 0 chiqadi-da, oxirida natijani bila olmay o'tiramiz. Bunaqa holatda masalan, kompilyator uni aytib bera olmaydi. Ey, sen sonni 0 ga ko'paytiryapsan deb aytib bera olmaydi. Nima uchun? Chunki u semantikani yaxshi bilmaydi. U biladigan narsasi faqat o'zgaruvchi e'lon qilingani yoki for noto'g'ri joyga qo'yib qo'yganimizni, return 2 marta noto'g'ri ishlatib qo'yganimizni, misol uchun return yozganimizda ketidan yana kod yozib qo'yishimiz mumkin. Mantiqan bu noto'g'ri narsa-da. Kod masalan, sintaksik to'g'ri yozilgan, lekin semantik noto'g'ri yozilgan hisoblanadi. Mana bu holatda bizda kodni tozaligi tekshiriladi, keyin hamma kerakli narsalar tekshirib bo'lingandan keyin biz keyingi etapga o'tamiz. Mana bu compiling etapiydi. Compilingdan keyin assembly degan etapga o'tamiz. Assembly etapi nima ish qiladi? Assembly etapi kodimizni optimizatsiya qiladi. Birinchi optimizing qiladi, generation qiladi. Optimizing nima u? Optimizing bizda mana mana bu o'zgaruvchilarni nomlari hammasi, ya'ni biz o'zgaruvchi degan narsani nomini beramiz-ku, ya'ni dasturchi sifatida o'zimizga qulay nomlar beramiz. Number deymiz yoki bo'lmasam assign degan so'zlar qo'yib qo'yamiz, qanaqadir so'zlar bilan biz o'zgaruvchilarni nomlab tashlaymiz. For ichida i qilamiz, j qilamiz, k qilamiz. Mana shu o'zgaruvchi nomlarini hammasini kompyuter kodidagi o'zgaruvchilarga to'g'rilab chiqadi. Ya'ni bizda optimizing etapida odam tushunadigan hamma so'zlar, odam tushunmaydigan, kompyuter tushunadigan hamma so'zlarga o'tkazib chiqiladi.
Mana e'tibor bersanglar, menda main funksiya mana mana ko'rinishga keltirib qo'yildi. Mana shu. Keyin albatta bu yerda ancha-muncha ko'p narsa yozilgan. Men bu narsani hozir o'qib bermayman, juda ko'p narsa, juda ko'p ma'lumot. Masalan, bitta narsani ko'rsatishim mumkin sizlarga, bitta narsani ko'rsata olmayman. Mana mana bu yerda 5 ta e'lon qilish mana mana bu yerda bor. 8 ta e'lon qilish mana mana bu yerda bor. E'tibor bersanglar. Mana mani kodimda A bilan A5 B8 degan narsa bor edi. Shu ikkita sonni e'lon qilish etapi mana mana shu yerda bo'ldi. Mana mana shu uch qatorda bo'ldi. Ya'ni kompyuter hamma o'zgaruvchilarni nomlarini oladi-da, kompyuter o'zi tushunadigan ko'rinishga keltirib oladi. Bu narsani qilinishining sababi shundaki, biz birinchidan kompyuterni ichidagi qurilmalarni o'zimiz bilmaganimiz uchun o'zi qilib beradi shu ishni. Oldin masalan kompilyatorlar bu ishni qila olmagan. Masalan, birinchi kompilyatorlar dasturchidan har bir o'zgaruvchi nomini o'sha kompyuter ichidagi tushunarli so'zlarni berishdan talab qilgan. Hozir misol uchun biz uni yozishimiz shart emas. Daraja shunaqa narsani ko'rdim, C sharpda bilmayman bu narsa bo'ladimi, hozir yo'qmi? Masalan, Java da oxirgi payt shunaqa narsa chiqdi. Agar kodni UTF-da, UTF-8 da yozayotgan bo'lsa, unda ruschada ham nom bersak bo'lar ekan. C sharpda bilmayman hozir ishlaydimi, yo'qmi. Men yaqinda Java da ruschada o'zgaruvchi nomini berdim-da, hammasi ishlab ketib qoldi. Bu juda qiziqarli narsa. Mana bu holat bo'lganidan keyin, ya'ni optimizatsiya etapi o'tganidan keyin optimizatsiya yana nima ish qiladi? Optimizatsiya bizda masalan forni go to ga aylantiradi. Bilmayman, go to ni ko'rganmisizlar yo'qmi? C sharpda qoldimi yo'qmi bilmayman. Go to ni sharpda bor. Bor-a go to. Mana mana shu go to operatoriga forlarni, while'larni hammasini keltirib tashlaydi keyin. Ya'ni biz go to ni to'g'ri hozir katta dasturlashda ishlatmaymiz, lekin haqiqatda tegida bizda go to operatori anaqani ichida, assembler ichida ishlatilayotgan bo'ladi. O'shaning uchun hamma bizani while'larimizni, for'larimizni, yana boshqa-boshqa cikllarimizni hammasi agar to'g'ri bo'lsa, kod optimizatsiya qilib o'sha narsaga keltirib oladi. Masalan, go da yo'q-a go to. Ya, Java da yo'q. Java'da bor edi. Java'da lekin u shart urushishni boshlaydi. Hey deydi. Oxirgilarda olib tashlashdi keyin. Xo'p, yana ham qizig'i shundaki, masalan, agar biz klasslar yozilgan bo'lsak, ya'ni biz endi C sharpda klasslar bilan ishlaymiz, Java'da klasslar bilan ishlaymiz, noiloj klasslar bilan ishlaymiz, chunki u OOP til hisoblanadi ikkalasi. Mana bu holatda ham bizda optimizatsiya bo'ladi. Bizda klasslarimiz hammasi oddiy o'zgaruvchi ko'rinishga keltirib tashlanadi. Ya'ni biz klass tuzamizni ichida qanaqadir uni parametrlarini berib chiqamiz, metodlarini yozamiz, atributlarini qo'yamiz. Bu atributlarning hammasi oddiy o'zgaruvchiga keltirib tashlanadi. Metodlarning hammasi oddiy bitta lineyni kodga, ya'ni chiziqli kodga keltirib tashlanadi-da. Undan keyin e'tibor berayotgan bo'lsanglar, menda generatsiya bo'ladi. Generatsiya menda nima ish qilyapti? Generatsiya menda C degi kodni assembler kodiga tarjima qilib tashlaydi. Assembler kod nima degani? Assembler kod o'ta qiziqarli narsa, katta dunyo bu ham, buni o'rganish ko'p vaqt talab qiladi, ko'pincha. Assembler degani qo'pol qilib aytganda bizda protsessor qurilmalariga murojaat qiluvchi til. Ya'ni men masalan mana mana bitta MOV W85 deb yozib qo'ygan bo'lsam, bu nimani bildiradi? Buni bildiradigan narsasi shuki, men MOV degan protsessor qurilmasiga murojaat qilaman. MOV degan qurilma bor, uni nomi bor MOV degan. MOV degan qurilma menda ma'lum bir o'zgaruvchiga ma'lum bir qiymatni hisob beradi. V8 W8 degan register ochiladi, ya'ni xotirani ichida qanaqadir bitta joy ochiladi. 4 baytli, mana bitta 4 baytligini aytib ketyapman, mana struktura yasab ketilyapti. 8 o'sha yoqqa 5 hisob bergan bo'lamiz. Ya'ni umuman olganda bizda assembler protsessor ichidagi qurilmalarga murojaat qiluvchi til hisoblanadi.
Assembler misol uchun tildan tilga, protsessordan protsessorga o'ta katta farq qiladi. Ya'ni AMD'ni protsessori bilan Intel protsessorini solishtirsangiz, ularning ikkalasida assembler farq qiladi. Munda operatorlar boshqacharoq, munda operatorlar boshqacharoq. Bu operatorlarning hammasi o'sha qurilmaga to'g'ridan to'g'ri murojaat qiladigan qurilmalar, ana operatorlar bo'ladi, komandalar bo'ladi. I komandalar o'zi munda olib qaraganda unaqa ko'p emas. Asosiy komandalar bizda siljitish, o'tkazish, saqlash, qo'shish, ko'paytirish degan operatorlar bo'ladi yoki o'tish, masalan, go to bo'ladi. Boshqa narsa yo'q o'zi. Bunaqa ko'p komanda bo'lmaydi. Buni nimaga bunaqa qilishgan? Chunki protsessor o'zi unaqa murakkab qurilma emas. Bunda olib qaraganda to'g'ri u murakkab tuzilgan, lekin agar yaxshilab e'tibor berib qarasangiz, unaqa murakkab qurilma emas. U prosta bundoq bloklarga bo'lib chiqilgan bo'ladi. Qaysidir blok qo'shish amalini bajaradi, qaysidir blok masalan saqlash amalini, qaysidir blok siljitish amalini bajaradi. Sizlar prosta masalan move desangiz, u siljitib beradi. Add desangiz, o'sha qurilma ishga tushadi-da, o'sha ish bajarib beradi. Mana shunaqa narsa bo'ladi. Ya'ni biz kodimizni assembler ko'rinishiga keltirib olamiz. Assembler ko'rinishiga nimaga keltiriladi? Bizi oldindan misol uchun qo'pol qilib aytganda kompilyator oldindan qanaqa protsessorda ishlayotganini bilmaydi. U protsessorga ulanadi o'sha payt, protsessorga ulanadi-da hamma ichkaridagi operatorlarni so'rab chiqadi. Qanaqa operatorlar bor bu yerda deydi. Move bor, bu bor, bu bor, bu bor deyishadi-da, undan keyin kompilyator bizga yozgan kodni assemblerga tarjima qilib beradi, protsessorga beradigan qilib tayyor qilib. Mana shu holatda bizda generatsiya bo'ladi. E'tibor bersangiz, biz hozir misol uchun qanaqadir kodni kompilyatsiyaga bersangiz, C#da bo'ladimi, boshqasida bo'ladimi? E'tibor bersangiz, o'ta tez bo'ladigan protsesslar bular. Ya'ni kompilyatorlar hozir shunaqa holatga keltirib qo'yilganki, ular juda tez ishlaydi. Protsess o'ta tez bo'ladi. Nimani hisobiga? Chunki ko'pchilik narsalarni avtomatlashtirib olgan bo'ladi protsessor, kompilyator. Ya'ni ma'lum bir kodlarni u tarjima qilib o'tirmaydi, tarjima qilingan holatda ushlab turadi. Masalan, biz mana bu kodimizda include qilib tepaga ulab qo'ygan kutubxonamiz standart kutubxonalarimiz bo'ladi. Kiritish, chiqarish kutubxonalari, fayllar bilan ishlash kutubxonalari. Bu kutubxonalarning ko'pchiligi oldindan kompilyatsiya qilib olingan bo'ladi. Ya'ni kompyuter oldindan o'ziga tayyorlab qo'ygan bo'ladi uni. Bu tezlikni oshirish uchun qilingan narsa, iloji boricha o'shaning uchun masalan kutubxona tuzinglar deyishadi. Yaxshi dasturchiga masalan kutubxona tuzib ishlanglar deyishadi. Kutubxona nimaga kerak? Sizlar kutubxona tuzasizlar-da, kompilyatsiya qilib chetga olib qo'yasizlar. Keyin gal yangi kod yozib turib, shu narsani ulaganingizda yangitdan kompilyatsiya bo'lmasligi uchun. Ya'ni sizlar yana noldan hamma narsani kompilyatsiya qildiradigan bo'lsangiz, vazifangiz og'irlashib ketib qolib, sizlarni kompilyatsiya etapingiz sekinlashib ketib qoladi. O'shaning uchun bizda kompilyatsiya etapini shunaqa o'ylab topishgan. Xo'p, generatsiya bo'lganidan keyin bizda eng asosiy narsa bo'ladi, linking bo'ladi. Linking mana bu juda qiziqarli etap. Hamma kutubxonalar va packagelarni kompyuter bitta joyga yig'adi. Hammasini bitta nuqtaga yig'adi-da, bitta nuqtaga yig'ib turib 01 ga tarjima qiladi, ya'ni mashin kodiga tarjima qiladi. Endi masalan mashin kodni ochib ko'raman desangiz, mana bunaqa tushunarsiz narsalar ochiladi. Bizga umuman tushunarsiz narsa u, ya'ni bu kodni uje kompyuter o'zi tushunadi. Buni kompyuterga berib yuborsangiz, kompyuter tushunadi. Uni oddiy odam hech qachon tushunmaydi. Endi oddiy odam tushunishi mumkin agar yaxshi, yetarlicha injener bo'lsa. Yetarlicha protsessor ishini yaxshi bilsa, unda bu narsani tarjima qilib chiqartirib olishi mumkin. Umuman olganda, masalan, bizga mana mamlaqa ko'rinishda ko'ringan narsa kompyuter uchun tushunarli narsa bo'ladi. Bu degani juda ham qiziqarli narsa, qiziqarli ma'lumot. Assembler bizda odamzod tushunadigan kompyuterning oxirgi tili hisoblanadi. Ya'ni undan pastda uje mashin kod bo'ladi. O'ta qiziqarli narsa, mana shu bizda keyin dastur ko'rinishida bo'lib qoladi. Ya'ni Windows da ishlaganingizda a.exe bo'ladi, ya'ni qanaqadir exe faylga aylanib qoladi. Exe fayl ikki marta bosganingizda u operatsion tizim tomonidan ichki tushirib beriladi. Tushunarli-a? Mana shu narsa asosiy kompilyatsiyani etaplari hisoblanadi. Mana bu narsa o'ta katta protsess.
Hamma tillarda deyarli bir xil, hamma tillarda deyarli bir xil ishlaydi, chunki umuman olganda bu protsessni farqini o'ylab topish ham iloji yo'q. Keyin biz interpretator tillarini bilamiz, interpretatsiyadan o'tadigan tillar, ya'ni qadamma-qadam tarjima qilinadigan tillar bor. Just in time compilation degan narsalar bor, kerak paytda kompilyatsiya qilinadigan yoki kompyuter ishlab turganda, dastur ishlab turganda kompilyatsiya degan narsalar bor. Ularning hammasi ham mana mash protsessdan o'tadi. Prosto o'ta tez bajarilgan hisobiga biz u narsani sezmaymiz ham, ko'rmaymiz ham. Mana shu narsa bizda dasturni o'ta tez bajarilishini, o'ta tez yaxshi tushunilishini ta'minlab beradi. Mana sizlar o'ylaysizlar, misol uchun kompilyatsiya bo'lganda menda xato chiqdi deganingizda chiqadigan payti o'sha compiling paytida bo'ladi. Ya'ni lexical analysis, syntax analysis yoki semantic analysis noto'g'ri bajarilgan paytda bizda xatolar chiqadi. Boshqa payt bizda xato chiqishi qiyin. Yana bitta moment bor, xato chiqishi mumkin bo'ladigan linking paytida ham xato chiqishi mumkin. Masalan, agar sizlar kutubxonalarni noto'g'ri ulab qo'ygan bo'lsangiz, ya'ni kutubxonani kompilyator topolmadi. Kompilyator topolmagandan keyin shu narsani olib urushni boshlaydi sizlar bilan. Mana shu asosiy fikrlaydi. Agar yana qanaqadir savollar bo'ladigan bo'lsa, javob berishga tayyorman. Menimcha zo'r fikrlar bo'ldi aka, bunaqa ichkariga kirmadik. Doim yuzaki shu application saqlab yuru degan. Hozir savollar bormikan? Menimcha bularni protsessor qizib ketdi hammasini. Ha, o'sha qizidigan gaplar bo'ldi. Savollar bersanglar bo'ladi bemalol. Ovozli savollar mumkinmi? Mumkin, bemalol aka. Assalomu alaykum, mening otim Xurshid. Va alaykum assalom. Savolim shundaki, ha, rahmat, Xudoga shukr. Savolim shundaki, boya 64 bit va 32 bit razryadlar haqida gapirdilar ustoz. Shuni aytmoqchimanki, mana taktini ham ko'rsatadi-yu, CPU-larni nechidir gigagerts sekundiga amal bajaradi degan. O'sha masalan, necha mana 2 gigagerts li CPU deylik, avashi 64 32 ga bog'lab bera olasizmi shuni Alisher aka? 2 GHz li CPU 64 razryadli anaqada qanaqa bo'ladi? 32 li razryadli CPU da shuni misollar qanaqadir keltirib, farqini tushuntirib. Savolingiz uchun rahmat, Xurshid aka. Xo'p, qaranglar, mana razryad bizda tezlikni ajratadi, tezlikni belgilaydi. Tezlikni belgilash bizda o'sha gigagerts, megagertslarda, chastotada o'lchanadi. Agar masalan biz 2 gigagerts deydigan bo'lsa, 2 milliard operatsiya 1 sekundda degani bu. Har bir operatsiya bizda masalan mana bizda katta qanaqadir ma'lumot turibdi xotirada, i protsessor uni sekin-sekin hazm qilishi kerak. Hazm qilish, ya'ni hazm qilish deganda endi men nimani nazarda tutaman? O'sha kerakli obrabotkani, kerakli hisob-kitobni bajarib berish kerak. Hisob-kitobni bajarishdan oldin xotiraga murojaat qiladi-da, 64 ta nom bergin deydi. Ya'ni bizda ma'lumot 1 GB bo'ladigan bo'lsa, 1 milliard bayt bo'ladi bu. 1 milliard baytni oladi-da, 1 milliardning ichidan faqatgina 64 tagasini, birinchi 64 tani oladi. Uni kerakli hisob kitobini qiladi, qaytarib berib yuboradi. Undan keyin yana keyingi 64 ta chiqib keladi unga, uni ham hisob kitobini qiladi, qaytarib berib yuboradi. Yana 64 ta chiqib keladi, uni hisob kitob qilinadi, qaytarib berib yuboriladi. O'shaning uchun masalan e'tibor bersanglar, misol uchun o'zgaruvchilarning tiplarini qarasanglar, primitiv tiplarini qarasanglar, bizda eng katta tip 8 baytga teng, ya'ni 64 bitga teng. Buni qilinganining sababi bizda bitta o'zgaruvchi, bitta son uzoqi 64 ta 01 ga ega bo'lishi mumkin, undan ko'p bo'la olmaydi. Protsessor shunaqa qurilma, u shunaqa primitiv qilib o'ylab topilgan. Albatta, 64 bit degani kam ekan deb o'ylashimizi xato, chunki 64 bitni o'zini agar only sanoq sistemasiga o'tkazib qo'yaradigan bo'lsangiz, o'ta katta ma'lumot chiqadi. U terabaytni adashmasam 18000 terabayt chiqardi. O'shaning uchun 18000 petabayt chiqardi.
juda katta ma'lumot bizda sig'maydi u narsa bizda ufta katta ma'lumot bo'lgani uchun bizga kerak emas uni hozir kattaroqni o'ylab topish. Ya'ni 64 bit 2 GHz degani har bir gertz bo'lganida, har bir takt bajarilganida bizda 64 tadan qanaqadir ma'lumot amalga kiritiladi protsessorga. Mana shu. Katta rahmat. Salom alaykum. Salom alaykum. Assalomu alaykum. Assalom. Stream uchun katta rahmat. Juda ko'p yangi narsalarni o'rgandim. Savolim shundaki, mana kompilyatsiyadan o'tadigan tillar bilan interpretatorda ishlaydigan tillarda farq bor deyishadi-da. Nima uchun kompilyatsiyada ishlovchi tillar tez bo'ladi? Masalan, Python interpreterim yozib bo'lgan uchun sekinroq. Nima uchun? Sababini tushuntirib bera olasiz? Endi mana savol uchun rahmat. Juda sodda misol bilan tushuntiraman. Tasavvur qiling, mana men ingliz tilida kitob olib kelaman yoki masalan, sili bilmaydigan qanaqadir tilda, masalan, brazilchada yoki ispanchada kitob olib kelaman de. Men ispanchani bilaman, hozir sizlarga shu kitobni o'qib beraman deyman. I bitta-bitta gapdan tarjima qilishni boshlayman. Mana buni tezligi qanaqa bo'ladi-yu? Yoki tasavvur qiling, men o'sha brazilchada olingan kitobni olaman de, tarjimonga olib boraman, hammasini to'liq tarjima qildirib olaman, tayyor bitta kitob chiqartiraman de, qo'lingizga keyin shuni olib beraman. Mana men butun kitob brazilchada yozilgan edi, faqat o'zbek tiliga tarjima qilindi. Qaysi biri yaxshiroq? Bu sizga savol edi. Qaysi biri yaxshi? Hozir butun to'laqonli tarjima qilganmiz. Bu interpreter to'g'rimi? Yo'q. Butun to'laqonli tarjima qilganim bu kompilyatsiya bo'lgan til hisoblanadi. Ya'ni men sizga to'liq tarjima qilaman-da, olib kelib to'liqligicha beraman qo'lingizga. Siz to'liqligicha o'qib bemalol, masalan, yaxshi kitob bo'lsa, bahra olasiz, undan yaxshi ma'lumot olasiz. Keyin tasavvur qiling, men sizga brazilchani o'zini olib kelaman, yoningizda o'tirib bitta-bittalab o'qib beraman gapini. Bitta-bitta o'qiyman, tarjima qilaman. O'qiyman, tarjima qilaman. Ma'noni tushunasizmi, tushunmaysizmi, menga qizig'i yo'q. Asosiysi o'qib berishim sizga. Qaysi biri yaxshi? Menga ikkinchisi yaxshi. İkincisi yaxshi. Mana shu yerda kompilyatsiyani tezligi seziladi. De kompilyatsiya nima uchun tez ishlaydi? U oldindan hamma narsani tarjima qilib qo'yib bo'lgan bo'ladi, de. Tushunasizmi? Aniqida, misol uchun, interpretatsiyada siz bitta-bittalab tarjima qildirasiz, de. Xato bo'lsa, agar kodingizda xatoga yetib borguncha hali aniq kodingiz bajarilib boradi, de. Ma'noda qanaqadir xato bo'lsa, uni bilmaydi ham interpretator. Mana shu yerda katta muammolar bor. O'shaning uchun interpretatsiya bizda o'ta sekin bo'ladi. Rahmat. Rahmat. Yana kimlarda savollar bor? Assalomu alaykum. Alisher aka, yaxshimisiz? Menda bitta savol bor edi. Kichkinaroq. Haligi aytdik-ku, 64 32 bit deb turib, mikroprotsessorda o'zi shu 64 lik yoki 32 bitli bo'ladi deb turib. Hali ma'lumotlar qabul qilayotganda haligi 64dan 01 da yoki 32dan 01 da qabul qiladi. Endi biz haligi Google'dan yoki boshqa joydan programmalar skachat qilayotganda 64 yoki 32 bitli deb qo'ygan bo'ladi, razat ajratib. Xo'p. Ana shularni dasturni o'zida qanaqa qilib ularni 64 yoki 32 ligini qilib qo'yapti. Mikroprotsessorda o'zida 64 lik yoki 32 lik bo'lsa, endi dasturni o'zida ham shunaqa qanaqa bo'lib qolyapti. Endi qaranglar, savol juda yaxshi savol. Bu narsa ko'pincha niqaga bog'liq. Masalan, siz dasturni yozayotgan paytingiz dasturda iloji boricha long tipidan foydalanmaysiz-da. Long tipidan foydalanmaysiz umuman, ya'ni 4 baytli yoki uzog'i o'sha 4 baytli o'zgaruvchilardan ham foydalanasiz-da, ular 32 bit bo'ladi uzog'i. Hamma ishlayotgan kodingizning hamma qismlarini iloji boricha shu 4 baytdan ko'p ma'lumot olmaydigan qilib yozasiz. Keyin kompilyatsiya qilayotgan paytingiz operatsion tizimning shunaqa qismlari bor. Endi uni operatsion tizimni anaqasini o'rganib chiqish kerak. Operatsion tizimga tarjima qildirtirayotganingizda o'shanda aytib ketilgan joyi bor. Manifest file deyiladi u narsa.
Manifest degani siz boshida dasturingizni qonun qoidalarini aytib ketasiz operatsion tizimga buyuriladi. Aynan o'sha paytda aytib ketasiz. Mana dasturim 32 bitli, ichkarida bitta ham katta o'zgaruvchi yo'q. O'shaning uchun buni 32 bitli tizimga tushirasan. Ana o'sha narsa sizda 32 bitli yoki 64 bitlini belgilab turadi. Bu yerda o'zgaruvchilarni ichida bo'layotgan gap bo'ladi hammasi. Ko'pincha. Demak, dasturimiz ichida ishlatayotgan o'zgaruvchilarga bog'liq ekanda, uni bitta katta yoki kichkina bo'lib ketib qolishi. Ha, chunki masalan siz agar longlarni ko'p ishlatsangiz, sizga katta-katta o'zgaruvchilar kerak bo'lsa, mana shu narsani qilasiz. Keyin o'zi kompilyatorni ham majburlasa bo'ladi. Ya'ni 32 talik qilib tarjima qilib bergan bitta majburlasanglar bo'ladi. Agar sizlar unaqa majburlaydigan bo'lsangiz, unda o'sha long tiplarini hammasini to'g'rilab tashlaydi kompilyator. Bu narsa avtomatlashtirib qo'yilgan. Hozirda bu narsada katta qiyinchilik yo'q. Rahmat aka. Dars hech bunaqa miting bo'lmadi. Alisher aka to'g'risini aytdi, bu maqtash emas, chunki 60 ta odam kirgan, 60 tadan ko'p edi. 60 ta edi, deylik. Shuncha odam turibdi. Birorta o'zgarish yo'q. Dars qiziqarli bo'ldi degan anaqa bo'lyapti, shubha yo'q. Zo'r ketyapti. Menga ham juda ham yoqdi aka. Endi mana bitta anaqada ham savollarni ko'ryapman. Garbage collector ishlash tizimi o'zgaruvchi qiymat bermay e'lon qilsa nega musor qiymat yig'ilib qoladi? Xo'p, yalmagandan bulaga ham savol bersam, agar javob bersam ruxsat bersanglar. Xo'p, bo'ladi. Garbage collector nima u? Garbage collector bizda ishlatilmagan o'zgaruvchini xotiradan chiqarib yuborish degani. Ya'ni shunaqa tizim bo'ladi tilda shunaqa mexanizm bo'ladi. Masalan, C# da bor bu narsa, Java da bor, Go da bor garbage collector. Ular nima ish qiladi? Ular masalan o'zgaruvchini ishlatdinglar, misol uchun ishlatdinglar-da, keyin u o'zgaruvchini boshqa ishlatmay qo'ydinglar. Qaysi ma'noda ishlatmay qo'ydinglar deb tushuniladi bu narsa. Masalan, bu narsani ko'proq stringlarda ko'rsa bo'ladi. Masalan, sizlar string e'lon qildinglar, masalan, bitta A string e'lon qildinglar, unga John degan so'zni yozib qo'ydinglar. Xotiraga John degan yozuv yoziladi. Keyin misol uchun o'sha jonni to'laqonli masalan Sara degan so'zga o'zgartirib qo'ydinglar ismga, boshqa ism. Aynan o'sha payt sizlarda jon degan o'zgaruvchi haqiqatda o'chib ketmagan bo'ladi xotirada. Yoniga Sara ochilgan bo'ladi. Kompyuter hech qachon bitta o'zgaruvchini umuman o'chirib tashab, keyin o'rniga narsani egallamaydi. Uni narsani hech qachon qila olmagan. Kompyuter qila oladigan ishi bitta. Bitta o'zgaruvchini yoniga yana bittasi ochiladigan bo'lsa, prosta ketma-ket ochib ketaveradi-da. Agar CD ishlayotgan bo'lsangiz, sizlar o'zingizlar o'sha jonni yo'q qilib yuborishingiz kerak, garbage collector o'sha narsani o'zi tozalab tashlaydi. Mana shu narsa garbage collector hisoblanadi. Ya'ni u ma'lum bir o'zgaruvchi boshqa qiymatga ega bo'lgan paytda, boshqa qiymatga ega bo'lib, boshqa qiymatga point bo'lib turgan paytda, o'zgaruvchini eski qiymatini yo'q qilib yuborish bilan shug'ullanadi. U prosta kodni qarab chiqadi, endi ko'pincha qarab chiqadi deyiladi. Haqiqatda o'zi qarab chiqmaydi hech narsani. U prosta o'sha momentda biladi, o'sha narsa kerak, keyinchalik kerak emasligini. Aynan o'sha paytda keyin garbage collector ishga tushib, hamma narsani tozalab tashlaydi. CD free degan komanda bor. Aynan o'sha free komandasi bizda aytayotgan ishni qilib beradi. Mana shu garbage collector ishi hisoblanadi. Garbage collector bizda kompilyatordan alohida ishlaydigan narsa, u kompilyatorga bog'liq narsa emas. Xo'p, o'zgaruvchini qiymat bermay e'lon qilsa, nega musor qiymat yig'ilib qoladi? Ba'zan shunaqa narsa bo'ladi, protsessor erinchoqlik qilib, endi biz shunaqa deymiz, haqiqatda o'zi unaqa emas. O'zgaruvchiga qiymat bermasdan sizlar e'lon qiladigan bo'lsangiz, protsessor undan keyin qoladigan ma'lumotni, ya'ni keyingi qatorga o'tib boshqa ishni bajarib ketganda, o'sha yerda qolib ketgan ma'lumotni keyin tozalamaydi. Ya'ni o'zi hech qachon u narsaga keyin ta'sir o'tkazmaydi. Ta'sir o'tkazmaganidan keyin bu narsa o'sha garbage value degan narsani paydo bo'lishiga sababchi bo'ladi. Mana shu narsa anaqa bizani dasturimizni garbage value'lar bilan yig'ilib qolishini ta'minlab beradi. O'shaning uchun iloji boricha o'zgaruvchi ochinglar deyiladi.
o'zgaruvchi nima qilinadi? O'zgaruvchi kompyuter tomonidan boshqarilayotgan narsa-da. U o'sha e'lon qildi o'zi, o'zi o'chirib tashladi, o'zi keyin mana masalan qatkadir surib qo'ydi uni, mana shu narsa qo'pol qilib aytganda qonuniy bo'ladi hammasi. Mana shu narsa qiymat bermay e'lon qilsa nega musor yig'ilib qoladi degan savolga javob. Xo'p, keyin e'lon qilgan o'zgaruvchilarimiz mashin kodiga o'tgandan keyin RAMga joylashadimi? Sizlar misol uchun dasturni ishga tushirgan paytingizda ko'pincha L1, L2, L3 keshga tushadi. Umuman olganda RAM ichida bo'ladi, to'ppa-to'g'ri. Ya'ni operatsion tizim bizani dasturni ishga tushirganidan keyin unga ma'lum bir xotirani maydonini beradi. Ya'ni operativ xotirani maydonini. U operativ xotirani maydoni bizda ma'lum bir qismlarga, o'zining qismlariga ega. Birinchi qism, eng asosiy qism bizda kodni qismi bo'ladi, keyin bizda o'zgaruvchilarning qismi bo'ladi. Ya'ni o'sha o'zgaruvchilarimizni e'lon qilganmiz, unga nimadir solib qo'yganmiz yoki skanerda nimadir solamiz, o'sha printlarda yoki skanerlarda nimadir solamiz, ana shu narsa bizda o'zgaruvchilarni ma'lum bir xotirada joylashganini ko'rsatadi. Mana shu. Xo'p, endi Linux RAM'dan o'rtacha 1 GB joy oladi, Windows esa 4 GB o'rtacha. Lekin nega Windows Linux'dan tezroq ishga tushadi? Buni keyin sababi endi Linux vaqt o'tgan sari sekinlashmaydi, prosessorni ortiqcha dastur bilan to'ldirib yuborsangiz kerak. Asosiy javob bu yerda nimada bo'ladi? Asosiy javob shundaki, bu yerda Windowsga yozilgan driverlar pulli driver hisoblanadi. Pulga yozilgan narsa har doim yaxshi sifatli bo'ladi. Sabab asosan shu yerda. Lekin umuman olganda o'zi Linux'ni shunaqangi o'rnatsa bo'ladiki, u Windowsdan 10 barobar tez ishlashi mumkin. Mana bu narsaga qattiq e'tibor berish kerak. Prosta tezlikni farqi u anaqaga bog'liq emas. Tizimga bog'liq emas, u ko'proq driverlarga bog'liq. Driverlar qanaqa yozilganiga bog'liq. Masalan, agar driverlar yaxshi o'rnashgan bo'lsa, operatsion tizim o'ta tez ishga tushadi. Umuman olganda Windows bilan Linux'ni ishga tushish tezligi unaqa farq qilmaydi. Prosta operatsion tizim ishga tushganidan keyin qurilmalarni tekshirib chiqish kerak. Hamma qurilmalar joyida ishlayaptimi? Hamma qurilmalar hammasi anaqa kerakli ishini bajaryaptimi? Aynan shu narsani hammasini tekshirib chiqish kerak bo'ladi. Yana savollar bormi-ekan? Xo'p, shunaqada garbage collector RAM'ni tozalash uchun xizmat qiladi va komp ochganda ham GC RAM'ni tozalaydi. Yo'q, garbage collector operatsion tizim, kompyuter ochgan paytda uje ishlamaydi. Garbage collector faqat tilga bog'liq narsa, ya'ni C# ga bog'liq narsa yoki Java ga bog'liq narsa. Java da dasturni ishga tushirganingizda ichida ishga tushadi. Boshqa payt ishga tushmaydi. Kompyuter o'chgan paytda operatsion tizim o'zini tozalaydi o'tdi. U yerda garbage collector degan tushuncha yo'q, o'zimda olib qaraganda u prosta o'zini fayllarini saqlab, doimiy xotiraga chiqarib yuboradi-da, keyin asosiy o'sha bootloader degan dasturcha bor. Bootloader o'sha operatsion tizimni ishga tushirib, uni o'chishini yordam beradigan narsa. Aniqa kerak paytda prosta keyin tizimni tozalab tashlaydi xotiradan. Xo'p, stack bilan heap haqida ma'lumot bersangiz deyapti. Bo'pti. Bu adashmasam oxirgi savollardan stack bilan heap nima? Stack bizda umuman olganda stack ko'pchilik pastki qatlam tillarida dasturda funksiyalar chaqiriladi. Misol uchun sizlar o'zingizlar funksiyalar yozasizlar, keyin boshqa funksiyalarni chaqirasizlar. Ana o'sha funksiyalarni chaqirilish tartibi. Qo'pol qilib aytganda chaqirilish tartibi deb tushunsa bo'ladi. Heap bizda uyum deyiladi o'zbekchasiga. Uyum bizda nima uchun kerak bo'ladi? Vaqtinchalik yoki kengayuvchi ma'lumotlarni saqlash uchun.
Ya'ni bizda heap xotirada array la saqlanadi. For sikl yozilgan bo'lsa-da, uning ichida qanaqadir o'zgaruvchi e'lon qilsa, u saqlanadi. Funksiya e'lon qilib, funksiyaning ichida qanaqadir o'zgaruvchi e'lon qilsa, o'sha saqlanadi. Mana shu narsalar hammasi bizda niqa heapda joylashgan bo'ladi. Keyin bizda yana savol, agar dasturchi uni suhbat qilayotgan bo'lsangiz, nimalarni so'ragan bo'lar edingiz xotira borasida. Endi men ko'proq xotira borasida so'raydigan narsam o'zgaruvchilarni xotirada qanday saqlanishi. Ya'ni bizda array bor, list bor, maplar bor, hash tablelar bor. Bular qanaqa saqlanadi xotirada? Qaysi biri yutug'i bor, qaysi biri kamchiligi bor? Shu narsani so'rayman ko'pincha. Bu narsa juda kerakli narsa dasturchi uchun. Ya'ni xotira o'zida bizani o'zgaruvchilarni qanaqa ko'rinishda saqlaydi, nima uchun bunaqa ko'rinishda saqlaydi, lekin bunaqa saqlaganidan qanaqa bizga foyda bor. Mana shu narsani ham saqlaydi. Ya'ni biz agar xotirani yaxshi bilsak, nimaligini, biz u narsani qanday ishlayotganini bilib turamiz. Ya'ni dasturning tezligiga o'ta tez, o'ta katta xotira javob beradi bizda. Mana bu narsa bizda dasturning tezligini ta'minlaydi. Ya'ni agar dasturchi xotiraga e'tiborsiz bo'ladigan bo'lsa, agar dasturchi o'zgaruvchilarga e'tiborsiz bo'ladigan bo'lsa, unda men u dasturchi bilan ishlamaganim ma'qul. Chunki u bilmaydi nima bo'layotganini xotirada. Xo'p, keyingi savol, bitta yaxshi savol kelibdi. String pool haqida nima desa bo'ladi? String pool bizda xotirada, endi bizda string pool degan narsa Java da ko'proq bo'ladi. C sharpda adashmasam bor edi string pool degan narsa. U prosta heapda alohida bitta maydon ajratib olinadi, o'sha yerga hamma stringlar kiritib joylashtirib qo'yiladi. Mana bu narsa string pool deyiladi. Nima uchun bu narsa qilingan bo'ladi? Masalan, biz mana bitta string e'lon qilamiz, uning ichiga apple degan yozuvni yozamiz. Yana bitta string e'lon qilamiz, uning ham ichiga biz apple degan yozuvni yozib qo'yadigan bo'lsak, ikkalasi bitta apple degan yozuvga boylanib qolgan bo'ladi. Ikkita o'zgaruvchi bittaga boylanib qolgan bo'ladi. Mana bu juda qiziqarli narsa. String pool lazgina tomosha qilsangiz bo'ladi, internetda o'qisangiz bo'ladi, uni qanaqa ishlashini. Bu narsa qilinganining asosiy sababi prosta xotirada ortiqcha joy egallanmasligini oldini olish. Ya'ni agar biz apple degan yozuvni 2 marta yozib qo'ygan bo'lganimizda xotiraga unda ko'proq joy egallardi. Ana o'shaning uchun bizda string pool degan narsa o'ylab topilgan. Xo'p. String xotirada qanday saqlanadi va int nima? Undan qanday farqlari bor? Xo'p, int bizda butun son, butun son bizda ma'lum bir aniq chegaraga ega bo'lgan o'zgaruvchi hisoblanadi. Ya'ni masalan, int bo'lsa 4 bayt. 4 bayt degani 32 ta 01 bo'ladi. 32 ta 01 da biz o'sha int tipidagi sonlarni belgilaymiz. Uni chegarasini oshira olmaymiz hech qachon. Kompyuter uni oshirishga ruxsat bermaydi hech qachon bizga. A string boshqacha narsa. String bizda istalgancha xotirani egallaydi, chunki bizda string char seriya deyiladi, ya'ni char tipidagi bitta belgi tipidagi o'zgaruvchilarni ketma-ket e'lon qilingani. Mana shu narsa bizda string bo'ladi. Stringga chegarasi bizda oxirida /0 belgisi bilan belgilanadi. Ya'ni /0 ni ko'rmaguncha, teskari /0 ni ko'rmaguncha u terminating character deyiladi. U narsani ko'rmaguncha xotirada bizda string davom etadi deb qabul qilinadi. Kompyuter u narsani o'qib ketaveradi ketma-ket. Ana o'sha narsa bizda string deyiladi. Xo'p, endi CPU ni yadrosi haqida ham savol berilgan. CPU ni yadrosi bizda o'ta sodda qurilma hisoblanadi. CPU ni yadrosida asosan qo'shish, ayirish, ko'paytirish operatorlari va kiritish chiqarish operatorlari qurilmalari bo'ldi. Yadro unaqa murakkab qurilmalarga ega emas. Uni qiladigan ish asosan faqat hisob-kitob. U boshqa narsani ham qilmaydi, u faqat o'ziga ma'lumot qabul qilib, ma'lumot chiqarib yuborish bilan shug'ullanadi.
adresler bilan, operativ xotiradagi ulanish bilan boshqa qurilma, ya'ni control unit degan narsa bor, protsessor ichida turadigan, u narsa o'sha boshqa kerakli ishlar bilan shug'ullanadi. Yadroning o'zi asosan faqat bizda hisob-kitob bilan shug'ullanadi. Xo'p, string poolda biz literal e'lon qilayotgan satr yoki bor yoki yo'qligini tekshirish uchun hamma stringlarni qarab chiqadi. Ha, o'zi umuman olganda string pool bizda shu ishni bajarib beradi. Ya'ni xotira ortiqcha egallanmasligi uchun biz alohida algoritm yozib qo'yganmiz, qo'pol qilib aytsak-da, algoritm yozib qo'yilgan o'sha hamma narsani tekshirib beradi. Tekshirilishining asosiy sababi bizni joy egallab tashlamasligimiz uchun. Mana shu. Tekshirishga vaqt ketadi, tekshirishga vaqt ketadi, lekin bizda bitta narsa, muammo vaqtdan bo'lganiga yarasha uni xotiraga yozish ham muammoda, ya'ni masalan siz Apple degan yozuvni yozdingiz xotiraga, yana bir marta Apple yozishga ham xuddi o'sha vaqtingiz ketadi, vaqt ketadi. Prosta ichida tekshiruv texnologiyasi bor o'zini, test chiqarib olish texnologiyasi bor, u anu token degan narsani saqlaydi. Uni ichiga kirish uchun ozgina qurilmani ko'proq gapirib berishim kerak. O'ta ko'p ma'lumot o'tdi. O'shaning uchun hozircha men bu narsani gapirmay turaman. Atak u ancha qanaqa-da? Ancha katta narsa. Xo'p. Biz ham ko'p ma'lumot oldik, juda ham to'planib. Buni hazm qilish kerak deb o'ylayapman, chunki. Ha. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mikrofon yo'qdim, mana uni so'ramoqchi edim. Agar mumkin bo'lsa, iloji bo'lsa, mana shu video zaps bo'libdi-ku, shuni keyin tashib bering. Voy, slaytingiz bor edi-ku, o'shani ham tashib bersangiz. Yaxshi bo'lar. Chunki to'liq ko'rishga ulgurmay qoldim-da, ish bilan bo'lib boshqa. Yarmidan qo'shildim-da chatga o'shaning uchun. Rahmat katta. Har yakshanba o'tkaziladigan streamlarimiz YouTube'ga joylanib boriladi. Bu ham 2 kunda kamida 2 kunda chiqadi. .netuz deb yozsanglar YouTube'ga o'zi chiqadi. Kanalda menimcha linkni tashlashim shart emas. .netuz deb yozsangiz chiqadi o'zi YouTube'da. Hamma streamlar bor. Bunisini ham tashlab qo'yamiz. YouTube'ga joylangani kesilgan, montaj qilingan bo'lmaydimi? Shuni o'zim? Yo'q. Hech narsa bo'lmaydi. Shunday qo'yiladi. Prosta boshiga oxiriga intro qo'yiladi. Xo'p, rahmat katta. Men bu yerda zo'r qiziq savol ko'rib qoldim. Texnologiya rivojlanyapti, lekin nega C++ dan tezroq ishlaydi? Ya'ni sintaksis oson tillar ishlab chiqarilmaydi yoki bu imkonsizmi? Shu haqida fikringiz. Juda zo'r fikr. Men sizlarga bitta gap aytaman. Bizning institutda o'qib yurganimizda, bizda men 2013-yil o'qiganman, 2013-14-yil o'qiganman. O'sha yerda kompyuter arxitekturasi bo'yicha o'qituvchimiz bitta gap aytgan edilar. Kompyuter texnologiyalari 70-80 yilda qanday rivojlangan bo'lsa, o'sha yerda qolib ketgan deganlar. Ya'ni biz C++ dan tezroq ishlaydigan til o'ylab topa olmaymiz. Nima uchun? Chunki biz ishlatayotgan protsessor 70-yinchi yilda qanday bo'lsa, xuddi shunday. Hech narsa o'zgarmagan, texnologiya o'zgarmagan. O'sha tranzistorlar, o'sha 01 li ishlatiladi. Bizani faqat qiyotgan yutug'imiz bitta. Tranzistorlarni sonini ko'paytiramiz, gigagertzlarni sonini oshiramiz, ya'ni tezlikni oshiramiz. Undan ko'p narsa o'ylab topa olmaymiz. O'shaning uchun biz bundan yaxshiroq narsani o'ylab topa olmaymiz. O'sha o'ylab topilgan C tili hammasidan tez til qovuradi. Bundan kuchliroq tilni o'ylab topa olmasligimizdan sababi texnologiya boshqacha emasdi. Ya'ni o'sha kompyuterlarni o'sha qani ishlatamiz. Endi kvant kompyuteri xalqqa yetib kelmaydigan kompyuterlardan hisoblanadi. Darro kvant kompyuter deb yozishni boshladinglar. Bilaman. Kvant kompyuterni ko'pchilik eshitgan, yetib kelguncha u hali ancha yil ketadi. U ko'proq ilmiy ishlar uchun ishlatiladi. O'shaning uchun nimaga bu narsani yaxshiroq variantda o'ylab topilmaydi? Chunki texnologiya o'sha qolib ketgan. Kvant kompyuteri to'g'ri o'ylab topildi. Biz yechim qidirishga harakat qilyapmiz. Qanaqa qilib turib, masalan, biz yengiroq
qani o'ylab topa olamiz deb o'ylayapmiz, lekin haqiqatda umuman kvant kompyuteri qilib bergan yutug'i faqat naqada bo'ladi bizga. Analitikada bo'ladi. Ya'ni kvant kompyuteri mat analizida yaxshi yordam beradi. Oddiy dasturlarning ishida katta yutuq bermaydi hech qachon. Chunki kvant kompyuterining asosiy algoritmlari, asosiy qilinadigan ishlari to'g'ri oddiy ish uchun ishlatsa bo'ladi-yu, lekin haqiqiy foydani mat analizda ko'rasizlar. Keyin Ember-chi deyilyapti. Apple'ning Ember protsessori u ham xuddi o'sha algoritmda ishlaydi, xuddi o'sha tranzistorlarda ishlaydi. Просто транзисторларни жойлашини сал бошқачароқ и қурилманани ҳаммаси битта жойда жамланган, яъни M1 мобил процессор. Мобил процессорда ҳамма нарса битта жойга жамланган бўлади. Доимий хотира ҳам, оператив хотира ҳам, процессор ҳам ҳамма нарса битта жойга жамланган бўлади. Антенналар ҳам, Wi-Fi антенналари ҳам шуни ҳисобига тезлик ютилган, яъни M1 masalan Core i7, Core i5 larning tez ishlayotganini bitta sababi Core i5 masalan internetga narsa chiqarib yuborish uchun South Bridge, North Bridge deb bridge'lar bilan aylanib yurish kerak hamma yoni. M1 da qanaqa yutuq? M1 da masalan protsessor yadrosi turadi, yadroning yonida antennani yadrosi turadi. Antennaga narsa yuborish uchun biz uni ko'p vaqt ketkizmaymiz-da, o'shaning uchun biz tezlikdan yutamiz. Shuning uchun M1 protsessor birinchidan to'ki kamroq yeydi i tezlik jihatdan yutadi. Atak masalan protsessor o'zi o'sha protsessor. O'sha biz 80-yilda o'ylab topgan protsessor hozirgi M1 protsessori o'zi. Prosto o'sha haliga aytganimda joylashuvi boshqacha. Rust C++dan tez ishlamaydimi? Shu savol ham tushib qopti. Endi men shunga javob beraman, keyin andashmasam uje 10gacha ham yetib qoldi. Biz Alisher aka shuni to'ldirib qo'ymoqchi edim. Aynan har bitta dasturlashtirilgan chiqish niyati bo'ladi-yu. Aynan Go, Rust haqida nima deya olasiz? Go, Rust, C++ kim bildik. Keyin ikkalasini ham C++ bilan solishtirib bersangiz yaxshi bo'ladi. Endi qaranglar, bu yerda tilni solishtirish degan narsadan men har doim uzoqda yuraman. Men yomon ko'raman tilni solishtirishganini. C++ bilan Go, Rust bilan Go o'zini maqsadiga qarab o'ylab topilgan. Go ni o'ylab topilish maqsadi bizda mikroservislarni tez-tez yozish bo'lgan. Go masalan C chali tez ishlaydi, lekin C dan sekin. Ya'ni Go ni tezligi C ga yaqinlashgan, undan tez ishlay olmaydi baribir. Rust ham xuddi shunaqa. Mayli C++ dan tez ishlar, chunki u yerda OOP bor. Lekin C'dan tez ishlamaydi. Eng tez ishlaydigan til bizda C bo'lib qolaveradi har doim. Lekin ma'lum bir algoritmlar bor, ma'lum bir algoritmlar bizda masalan Rustda tezroq ishlashi mumkin. Bu degani Rust C'dan yaxshiroq til bo'lib qoladi degani emas. Kerakli vazifada, kerakli joyida Rust o'zini yaxshi ko'rsatadi, C o'zini yomon ko'rsatadi. Xuddi shunaqa biz Go haqida ham ayta olamiz. Masalan, mikroservis yozishda bizda Rust Go juda yaxshi til ekan. Men bu narsani ko'rdim. Masalan C++ da mikroservis yozaman desangiz, chochinglar qarar, to'g'risi. Chunki kodni o'zi umuman olganda mikroservis uchun o'ylab topilmagan. Tilni o'zi sal boshqacharoq narsalar uchun o'ylab topilgan, qurilmaning ichidan aylanish uchun o'ylab topilgan ko'proq. Bu narsa tilni Rust oldida masalan Go oldida masalan mikroservisni tuzish uchun yutqazishini ko'rsatishi mumkin. Shu. Kvantum kompyuterlarga qaytadigan bo'lsa, to'g'ri, u sal boshqacharoq. Masalan, oddiy kompyuter bizda 1 bilan 0 olsa o'ziga faqat, kvant kompyuteri bizda ham 1 ham 0 ni ham ikkalasini qabul qiladigan 3 ta bitdan iborat bo'ladi. U tez ishlashiga sabab bo'ladi, lekin umuman olganda ham 1 ham 0 ni qabul qiladigan bit bizda oddiy masalalarda kerak emas narsa. Ya'ni hayotiy masalan oddiy kalkulyator yozayotganimizda bizda 2 ta bitni o'zi yetarli bo'ladi. O'shaning uchun kvant kompyuterdagi 3-chi bit bizda hozircha faqat mat analizda foydali narsa bo'ladi. Shunday. Savollar ham qolmadi shekilligi, Alisher aka. Bizni streamlar orasida eng zo'r stream bo'ldi. Og'risiga ham javob berib qo'yasan. Savollarga qarayapsak. Xo'p, computer science ni yaxshi
o'rganish uchun qanday kitob va manbalarni tavsiya berasiz? Endi computer science o'rganish uchun birinchi o'rinda matematikani ozgina o'rganish kerak. Computer science bizda kitoblari men aniq bir kitobni keltira olmayman. Ingliz tilli resurslarning hammasi yaxshi ekan, ko'pini ko'rdim. Computer science o'zi umumiy katta yo'nalish, juda katta yo'nalish computer ilmi. O'qiydigan bo'lsangiz, Clean Architecture degan kitobni o'qinglar, Clean Code degan kitoblarni o'qinglar, Algorithms and Data Structures degan narsani o'qinglar, u yerda juda ko'p narsani olasizlar. Umuman olganda computer science o'ta katta yo'nalish, uni ichida keyin masalan software engineering ana qilib bo'linib ketadi. O'shani ichidagi narsani tanlab turib o'qisangiz, o'shanda sal ma'noliroq narsani ko'rasizlar. Chunki computer science o'zi prosta computer ilm, computerni ilm sifatida o'rganadi. Boshida computer bizda texnik yo'nalish bo'lgan, 60-yillarda o'ylab topilganda. Keyin mana 2010-yillardan keyin computer ilmiga, computerga nisbatan, ITga nisbatan ilmga qarab qaragandek qarashyapti. Ya'ni fizikaga o'xshab, matematikaga o'xshab ilmdek qabul qilishyapti. Mana shu narsa computer science deyiladi. Uning ichida juda ko'p narsa kirib ketadi. Mana shu mat analiz deganda biz matematik analizni nazarda tutamiz. Matematik analiz bizda ma'lum bir ma'lumotni, ma'lum bir katta ma'lumotni ichidan kerakli kerakli algoritmni qanaqadir qo'shimcha ma'lumotni keltirib chiqarish bo'ladi. Mat analiz shunaqa narsa. Taxminan endi savol beradigan bo'lsa, misol uchun qo'limizda 3ta shapka bor, 3ta odam bor. Biz algoritm tuzishimiz kerak. Eng ko'pi nechta qadamda bizda har bir odam har bir shapkani kiyib ko'radi. Shunaqa savollar bo'lishi mumkin. Yoki bo'lmasam 3ta odam turibdi, eng ko'pi nechta qo'l ushlashish bilan bular hammasi bir-bir bilan ko'rishadi. Mana shu narsa mat analizi orqali hisoblanadi. Endi mat analizi ichiga ehtimollar teoriyasi kirib ketadi, juda ko'p narsalar kirib ketadi. Institutda o'rgatiladigan yo'nalishlar, chuqurroq dasturlashni o'rganaman desangiz, mat analiz baribir sizlarga kerak bo'ladi. Rahmat, aka. Juda ham manfaatli dars bo'ldi, mana hamma aytayapti. Bunaqasi, bunaqa energiyani ushlab turadigan dars bo'lmagan. Endi dars bo'lmagan emas, ularda ham bo'lgan, zo'r bo'lgan, faqat bu safar undan ziyoda bo'ldi. Juda zo'r dars bo'ldi. Sizga katta rahmat aka. Yana keyingi darslarda chaqiramiz xudo xolasi keyingilariga. Keyingisiga bitta mentorimiz bor. Qolganlarga bir aytib qo'yay. Microsoftdan bir akamizni chaqirganmiz. Shu akamiz bir master class qilib beradi. Agar istasanglar, qolgan nimalar ham kirsanglar bo'ladi keyingi haftaga. Xudo xolasi yaxshi mavzu ko'tariladi. Arshad aka rahmat. Siz oxirgi so'zlaringiz, stream oxiridagi bitta so'z beraylik. Motivatsiya qilish uchun ilm izlanishdan umuman to'xtamanglar. IT juda ham katta yo'nalish. Biz O'zbekistonda ko'pchilik IT ni faqat front end va back endda to'xtab qolgan deb o'ylashadi. Haqiqatda u juda ham katta ilm, juda ham katta yo'nalish. Bugun o'zida bilgandirsizlar. Qiziqsanglar, o'ta ko'p narsa bor, ko'p ma'lumot bor. Narsani o'rganaman desanglar, juda qiziqarli narsalarni ko'rsa bo'ladi. To'xtamaylik ilm izlashdan, chunki aynan shu orqali o'zi odam qanaqadir ma'noga ega bo'lar ekan hayotida. Aynan shu narsa juda qiziq narsa ekan. Rahmat aka. Rahmat sizga ham kattakon. Alisher aka, mayli, yaxshi dam olinglar hammaga. Hammaga rahmat, kirganlarga ham rahmat.